Блинки с одного панги с полтора панги с бухозики. Жигла ми ман да паде бергады. Оты пора, умрым лахсасы. Ortga boqsam xatolar qancha Aytkim kelar qalbim qissasi Ichimdagi tortsa ziratcha Nozik qalbim mehr istaydi Afsuslar biz yor Sirapchalar mendan ketsaydi Yolvoraman takror va takror Uyg'ongin sen yangi tong uzra Tikonlardan o'zingni asra Hayotga boq yorug' yuz bilan Kursan sirapcha, olov emas kursan sirapcha O'z-o'ziga ozor beruvchi Baxtga qarshi yursan sirapcha Assalomu alaykum, aziz ekspertlar Bugun biz dolzarb mavzular bo'yicha so'rovnoma, xalqdan so'rovnoma o'tkazdik. Bizning mavzumiz qiz bola uchun oliy ma'lumotli bo'lish qanchalik muhim mavzusi edi. Spaketda dedim, men diyora chiqqanda уже. Chunki anaqa doskaliga chiqib gapirdi. Turmush o'rtog'ingiz o'qiganmi? O'qigan, ishlayman deb qolsa ishlatarmidingiz? Men masalan ishlatmasdim. Qiz bolani oliy ma'lumotli bo'lishi qanchalik Iltimos. Endi ayol kishi uyda o'tirgani yaxshi-da. O'qishga qo'yish kerak, oliy ma'lumotli qilish kerak. Nimaga deganda, ertaga bu bolani tarbiyalaydi. Maktabim yo'q uchun keldinglar. Uy ichida qilish o'rgansin, ovqat qilish o'rgansin, tikish bitish o'rgansin, bolalarga tarbiya berish o'rgansin. O'qimasa ham tarbiya bera oladi, ongi bo'lsa. Qiz bola uchun oliy ma'lumotli bo'lish qanchalik zarur deb o'ylaysiz? Qarashtirmagan ikkala ikkita narsa. Xo'p. Iltimos. Voy, bir firusa iltimosing, hech kim iltimosi bo'lmaydi. So'rash kerakmi yosh kattalardan? Indamasdan gapirib ketavermaysan, u? 100% muhim. Masalan, nimalarda kerak bo'ladi? Qanaqadan ajratib? Hayotda qiyinchilikda, bolajaga boqishda, turmush tarzida. Ha, turmush tarzida kerak bo'ladi. Yaxshi hayot kechirish uchun. Odamlarga foydasi kerak. Ma'lumotli qizga uylanganingiz ishlatarmidingiz keyin? Ishlatmasdim. Sababi erkaklik g'ururi sinmas sizga uchun. Oliy ma'lumotli ayolni olardim deyapsiz, lekin ishlatmasdim deyapsiz. Avida ishlarda, ko'chada ishlamasdi. Uyda o'tirsa oliy ma'lumoti nimaga kerak? Rahmat. Qo'y senchi. O'zimni o'zim ko'rib yalib ketdim. Rosa ekranda boshqacha katta ko'rinar ekanman. Jonim, chiroyroq ko'rinsam kerak deb o'yladim. Biz foizlarga bo'lib oldik. 60% yurtdoshlarimiz Qiz bola uchun oliy ma'lumotli bo'lish muhim emas degan fikr bildirdi. O'z fikrini huquqini bayon etgani uchun ular buni til uzunlikka yo'yishdi. Bir xilla aytishdi, bilimning narxi nechta sigir. Qizimmi yoki o'zim o'qish niyatim bor edi, lekin sharoitim bo'lmagan. Biz bu fikrlarni inobatga olgan holda biz qanday yordam bera olamiz? Birinchi navbatda ish o'rin bilan ta'minlash. Ularda motivatsiya paydo bo'ladi. O'qishga, mana shu men xohlagan kasbni o'qimoqchiman, ishlamoqchiman. Вот так могу иногда сесть. Вот так. Иногда вот так. Вот так, например. Вот так удобно. Millatim o'zbek, otim Diyora, lekin hech kimga ismimni to'liq aytmayman. Dora deb tanishtiraman. Hamma shunday chaqirishadi. Dora Burxan. Ismimni aytishim bilan savollar bo'ldi. Sen o'zbekmisan?
o'zbekman, musulmonman. Endi tashqi ko'rinishga qarab odamlar baho berishni juda yaxshi ko'rishadi. Просто ortiqcha asab-buzarchiliklar bo'lmasligi uchun hammaga o'zimni Di, Dora deb tanishtiraman. Men o'zbek oilada katta bo'lganman. Meni qattiq tarbiya qilishgan buvimlar. Oyim o'ta oshirib olgan tarbiyani. Mana sochingni yoyma, atir daj, atir sepma. Atir sepsan, kim uchun sepding? Sen yengiltaksan deb. Oxiri oyim bilan yasha olmaganman. Uydan chiqqanman. В Ташкент приехала я. Начала жить самостоятельно. Алло. Алло. Ассаламу алейкум. Салам. Яшим. Бронома едим мы? Да, я покушала. Маня пулькере бы колют, да? Беру трол асмы. Конечно, конечно. Тебе сколько нужно? Чамасы джойдан, бронджойн, огрома ядты мы? Нет, все хорошо. Нет. Хоп. Хоп. Коп, внимание, коп, коп, савол берса, меня прям раздражает. Раздражение начинается. Чуми, мама. Просто орган моя манда. Олден отношения ларс, яхш бома я. Яшлар, откен сарос, ларн, айпанакс, коп. Мана коп, узур сурит, кечера сандида. Ишим юрушмаган ларн, короб. Men senga kelajagingni qurib bera olmadim, o'qita olmadim seni deb yig'laydilar. Keyin shu sababli o'zini aybini qandaydir yopish uchun slishkom ko'p внимания beradilar. Har 5 minutda Telegramdan yozib, "Это меня раздражает, честно." Lekin men bu bilan oyimni yomon ham ko'raman deya olmayman. Oyim sababli qo'llab-quvvatladi, modellik maktabida o'qidim, fotosessiya, syomka, pokazarda ishtirok eta boshladim. Qarasam, Toshkentda ishlash uchun menga finans va barham pulim yetmaydi. Ofitsiantka bo'lib ishladim. Moralno мне тяжело было. Otamlar biz mendan voz kechgan, chunki sababi yetishadi-yu, qiz kerak emas, o'g'il xohlayman deb. Shundan keyin oyim meni даже tug'ishni ham xohlamaganlar. Buvimlar uговорить qilgan. Oyim tuqqan, ikkinchi oila qurgan. Ikkinchi oila qurgan, men buvimlarga tashlab ketishgan. Ikkinchi oila qilishganda men 6 yoshda edim. Turmush o'rtog'i narkoman. Ularning orqasidan 9 yoshimda oyim qamoqqa o'tirgan. Только звёшь-то. Вот детишки с родителями гуляют, вот ходят в парк. А я с больной бабушкой за неё таки передачу таскали. Я мало мактапта индахам облишадил. Вот они как-то отрубты. Мне маму жалко было. Сағынардым, жуда қаттым. Көрәсті, онезі күші оғылы олмейіз. Мабынды ойна тұратты. Кейін, яна ойна, коридор, там башқа қона и ойна. И там телефон тұра, через трубку. Фақат ойна я қарап, через трубку разговаривайте. Ей дали 6 лет, но она... Амнистияга уланып, 3 жылдан кейін шықтылар. Леке тұрмышыдан ажыраштылар. Барбам дальше с бабушкой жила. Я не хотела с ней жить. В 16 лет бабушка умерла у меня от рака. Я переехала к маме. После этого она захотела отдать меня замуж. К шлока и гитке. Он сак зешим нейді. Парк ту чрашу назначили. Приходит парень такой черный, страшный. Я спрашиваю, зачем ты хочешь жениться? У мангет вот таки. Ойым карыган, молларге, сингелларымге карашка одам керек. Думаю, а че в смысле, дедым?
турмуш курштым, анака хизматкор нанимать кылыш үчүн курушадым или что? Я не уважаю мужчин. Простите, да, простите, я не люблю мужчин. Кайсыдыр эркекни көрсөм, хоть мага нотаныш просто карап койсо, у меня просыпается агрессия. Я не понимаю, я хочу просто прибить этого мужика. Тохта, ким я гапроса? Да, у меня вот, я вам, можно, да, показать? Это у кечеден алдын куна. Подралась. Эркек, бир 40 яшлый ма, улсын. Просто янымга келип, гапамакчы болды. А мандам просто, манга салон десем, эркек киши. У меня уже агрессия просыпается, билмейм, у меня такая реакция сразу, самооборона идет. Бар, йолиндан кама, тинчкин отур жойна дедим. Шкаф деп ятыпты. Эркеклерге 5 кетаман бару. Хорошо, что лицо не трогали. Нет, милиция спецкоманды. Бу халатымда ойла курушты умуман тасаврам кылалмайман. Түшүмгө ам кирмесе керек. Мисал көп модельдерди көргөн болсон, чыройлу, бою балан, бою басты менге келишкен, достошуп гапырсам, гаплаша алмайман. Лекин улар достуктан көпрөгүнү хохлоп койгондон кийин сразу мени уже вахма басадымы? Өзүм ам түшүнбөйман şu нерсеге. Значит, мен şu жерге келдимми? Бу бекорго эмес. Çünkü bo'ldi, vaqt keldi ki, senga imkoniyat berilyapti, foydalanish kerak. Men 100% bo'lsa, 101% darajada foydalanishga tayyorman. Sizlar o'zlaring hammangiz oliy ma'lumotlimisizlar? Yo'q. Menda oldindan ishtiyoq bor. Xudo xolisa bolalarimmi? Oliy ma'lumotli qilaman xudo xolisa. Nega o'zingiz bo'lmaysiz? 3 yil orasida prezidentimizning qarorlari chiqdi. Chekka joylarda imkoniyati cheklangan, qiyin ahvolda yashayotgan qizlarga kvota ajratildi. Bu yildan shu o'qishga kirishdi shunday qizlar. Mana shundan imkoniyatlardan foydalanishlaringiz mumkin. Xo'p, rahmat. Bizning mavzuimiz ayt, qiz bola bo'lajak turmush o'rtog'ini o'zi tanlash kerakmi yoki uning ota-onasi? Здравствуйте, девушка. Я блогер Фазила Фирида, и мы проводим социальный опрос. Вы можете ответить на пару вопросов? Пожалуйста, один вопрос. Один. Ладно, хорошо, извините. Значит, на вопрос какие-то я так сбора турмуш отогону узаталеш кирейме, я кибу мы сам отогона сам. Я ходил к пайте мам чо узаталеш, чунки без яшли пайте мы за отогона мы сталешер. Отогона талеш кирек. За музыка ёх масаджа. Инде ёх майда ёх адда. Отогона стволима. Чунки коттеле хава нарсану блад. Yo'q, maslahatlashadi. Inani gapi, ota-onani gapi baribir qonunda o'z bularning manchalik bo'lmaydi. Qiz bola turmush o'rtog'ini tanlash uchun buni o'zi tanlash kerakmi yoki ota-onasi? Nima deb o'ylaysiz? So sorry, I don't understand. Men bu klikka. Bo'ldi, bo'ldi. Thank you. I'm sorry. Men uchun ota-ona. Endi ularga xizmat qiladi, ota-onaga xizmat qiladi. O'zi tanlash kerak. Biz o'zbekchiligimizda ota-onasi tanlash kerak. Для девушки будущего жениха кто должен выбирать? Сама девушка или её родители? Девушка, конечно. Почему вы так считаете? Потому что ей жить. А если не понравится ее выбор вам? Почему? Мне? Маном, что вы талаган яхши? Икеш бир-бирини тушунган яхши, дема? Сизге ким танлаб беришкен? Кайнонам талаганлар мана. Менга өзім талаган. Азыр бахтлимисиз? Бахтлиман. Худо халаса бахтлиман. Вот для девушки, будущего жениха, кто должен выбирать, она сама или ее родители? Только сама. Потому что ей жить, а не родителям замуж. Если она потом пострадает от этого брака? Это она сама будет виновата. А то она будет говорить, родители виноваты. А если она придет и скажет, ты меня вовремя не остановила, как нет, быть? Вы вот как бы вышли? Я сама вышла и пострадала, но я потом маму обвиняла. Да? Фиридейна интервью курук обутрду, да, без? Позитив была, тут-то харакат как-то. Мы думаем то, что
нужно все-таки прислушиваться к мнению родителей. Хаятымызды ям башымызды отқызгамыз. Масалан, яшлар орзу хаваске беріліп тұрып, ташқы корнышка беріліп тұрып, көпінші алданчы болып қолады. Ажырашкансыз, а? Оша пәтті мана шу хатаны қылып қойшын ойлагамызсыз? Отауны сізге тәкіл қылышкам? Озы хатаны қыгамма. Бірінші набатты отауны тұрмышка бермақшы болған инсанге тұштырнағым білән, йоғы деп қаршылық қылдырғанма. Кейін яна бітті вариант шыққан, озым оша ташқы корнышка бақа беріп тұрып, озым оша нәрсек алданып қолгамынды. Chunki ota-ona hech qachon o'zini farzandi uchun yomonlik tilamaydi. Lekin ota-ona yashamaydi-ku. Avvalambor o'sha qiz o'zi yashaydi. Oila buzilib ketyapti ko'p bolalar, yosh oilalar. Lekin shunda o'zini bolasini o'ylayapti. Ertaga qorni och qolmasin, ertaga ko'chada qolmasin deb turib, tushunyapsanmi deydi. Shunaqa bo'ldi. Qanaqadir bizga proch chiqitishdimi savollar bilan otib-otib tashladi. Farangiz gapirdi. Men ota-onamga proch chiqardim, uydi bu. Seni kim so'radi? Но это твоя жизнь. Но это твоя жизнь. Мы не виноваты, то, что у тебя родители такие. Правильно? Ну, смотри, мы не виноваты. Миллатым уйгур. Да, мана дедушка Хытайдан келген. На прямой Хытай тарафтан, что Кашкада. Дадам уйгур, ойым өзбек. Ке вот, кем атылганмы? Ма универсалма, чөнки ма постоянно бит жүрөк катты дыршламайма, вечно туда-сюда. Танышып кафе ашыпты, шытта ишлауымна. Чыршуда? Ха, яңға ашырген жоу, шытта ишлауымна. Да. Яқымыз ішті қат? Оғын ақта қат қаласын? Мән рәсім өмчілікке қызыққаман. Қызық болып, шыны башладым. Мән іштегі рәсім өзім чізген мән. Абойдан ойген мән, қарап чізген мән. Кечес 2-де 3-де кеп қалады, адашып. Шу вақт тұрып, чізаман, қаламан. Көп рәсімларым высқыға өкет қалышкен, мән де қазір қоғаным. Шула қоғам. Расом чили мактаблар оп оп кечке, это девол гос пуш, окучеларге. Здрасте, дайте, пожалуйста, сигареты. Спички можно? Хотя есть у меня, спасибо большое. Расом чили бу хобби. Бима бунда масала профессия кыгым кемиде. Орзым ой, юрист. То, что коп нохакли коргема, масала шу, именно шу нарса бойче, нохакли коргема, шунге, как-то хотя бы манда, я не могу. Сейчас, может, чуть успокоюсь. Кузяш кушетчики, йохтер мимо, перед кем-то, причем еще возле камеры. Нет, я гордая, я не могу показать. Ну, хамашу куляны и слаб, каким бы я. Дадам бірінші ойласып бөген, ойым шынды екінші қотын боладылы, екінші ойла боладылы. Бірінші ойла білін ешемейді, дадам, ойым білін ұжы полноценні ойлады ешіміз. Аттак, ма біте езесімді фарзам ба. Ма онам білін ұнчалы яқынбасы ма, чүнкі ма үрегім соғыген үйдегелерімді. Переходны возрастым бөгені маны көп сықшарды, чықармасты қайшықатген, үйді құлыфлап отырарды. Телефоным алып қойарды, общение қымасты де, даже дүгоналарым білен общаты қырышке бермасты. Сықып, құрыфлап үйде отырарды. Бітті проблемы бойынша, адамланам, ойымланам қаттық ұяма ұшқамыз. Нөлікті білен бітті проблемы бойын, шынан ке үйдегілерім білен қаттық ұшқамыз. Мән дегетім бойын, ашқы көргенмін, кәпілішкеміз, ойым, телефонным түткелегенде, телеграмды. Көріп қағанды, бола біне кәпешмәген дейірді. Телеграмды шу көріп қалды. Мәнді перепескамдан көріп, бұ кем нема қанды ғойдып, кем ұбын әрсі болған деп сұраген. Хақ қатты айтыген. Мән жолғын кәпірішті ұнчалы еқтірмеймен, чүнкі өзімге стыдным болады. Хақ қатты айттым. Шынанды деп ойладым, лекен чүмәді. Тоям бұл маңды қайш нәрсі бөгені ең. Дадам, ең деп, қамырсан әтімен қылып, маңды үйді құлшылап көйдік. Қамасы бошланды, шу бір ойда шу нәрсі бөп кетті. Маң мұнда қығанда тез ұзарып кеттім, бір күнді ұзарып кеттім. Кен іші олып, кәк олып, көзім қызарып, қамырсан ұпатыр білет қылып, күріп келердім өйке. Мана яман қызсыларге көрмақ үшін бөдейлі мана сіләге деп. Бұрарды жәнер, бұларды ұқылым ләдім бұрге. Ойым, өліші орыз қыған бұл.
Agar ota-ona menga shunaqa atnashenya qilsa, qolgan odamlardan nima kuch mumkin? Ota-onam ajrashmoqchi bo'lgan, men qarshilik qilganman-da. Ajrashmoqchi bo'lgan, men yig'lab turib, janjal qilib o'zim o'ldiraman deb serga qilganman. Agar vaqt orqali qaytarish kerak bo'lganda, bu shu narsada men qarshilik qilmasdim. Hayotim boshqacharoq bo'lardi bu balki. Chunki men o'g'il onam bilan yashaganman-da. O'g'il onam menga boshqa chatnashini qilgan. Ancha yaxshi. Dugonamdek bo'lgan. Mani tushunib, yaxshi gapirib, mani qandaydir avrab gapirib, chiroyli gapirgan, nima gapiga quloq solib, aytgan gapini qilardim. Hayotimni o'zgartirish uchun ham zarabchaga keldim. Qayt qarashi, mani hayotim o'tishi, o'zgarishini xohlayman. Mani planda bir qiyinchilikdan ko'tarib, o'zim ko'tarilib, o'zim hamnarsiga yetishmoqchiman. O'zim qila olaman ham. Ishonaman shu narsaga qila olishimni. Chunki men xarakterim shunaqa gap narsa qilaman desam qilaman. Menga farq qo'y, любой ценой yetib boraman o'zimni tilimga. Но это твоя жизнь. Мы не виноваты то, что у тебя родители такие. Правильно? Ну смотри, мы не виноваты. И менга shu prezentatsiya yoqmagan narsa, ovozini, tonini ko'tarib, mana shaxsimga tegib qoldi gapda. Pожалуйста, вот молчи, да? Unutmagin hech qachon kim yoniga qaytasan. Ota-onani minnatdorligida shunda erga teganman, qaytmaydigan bo'lib teganman. O'zing. Bu eto uje sani problema. Lekin ota-ona topgani ham bir xillar hayoti bo'lmagan. Kim bechira ota-ona o'zini ayblamasdan ota-onani ayblash kerak deb o'sha. Shunaqa deb tushundimman. Ozi so'ronoma o'tkazayotgan shaxs bilan sizlar chegaringizlar yo'q, buzilib ketgan. Hali bir xil odamlarni ozgina qo'rqitoryapsizlar. To'rt bal o'yli birdaniga kelyapsizlar. Buni biz effektivna kommunikatsiya deymiz. Ularni ushlayapsizlar, masalan, siz baxtlimisiz, yo'qmi? Bu ham chegarani buzilish, masofa bo'lish kerak sizlar. O'shanda ham e'tibor beringlar. O'sha qanchalik tajribangiz katta bo'lsa, shunchalik ko'proq ma'lumot olasiz insonlardan. Ulgurishimiz kerak ko'pchilik. Bolli bo'lsa ham bo'ladi, bu erkaklardan ham so'rash kerak. Chunki oila mojarosi. Shoshotdim, mana mana men sizlar bilan ketaman. Qarang, oilada urush janjal bo'lsa, kim sababchi bo'lishi mumkin? Erkak kishimi yoki ayol? Har xilda. Aniq javobi yo'q. Erkak sababi ham bo'lishi mumkin, ayol sababi ham bo'lishi mumkin. Qo'ldan chiqarganda endi. Da. Bo'ldi, rahmat. Shirin, avjida. Yo'q, yo'q, qo'ying, qo'ying, qiynamang men. Qiyla popkorn olamiz, bildirmasdan. Pasalonga borishimiz kerak. Men o'ylashimcha ko'proq erkak kishi, chunki erkak kishi oila bosh bo'lgani uchun o'zi hamma muammoni hal qilishga harakat qilish kerak. Muammolardami? Ayollar ko'proq sababchi. Nima sababdan? Bilmadim, har birta oila o'zidan kelib chiqqan holda-da. Assalomu alaykum. Qaysiz? Men ism Farangiz, men blogerman. To'g'ri, qanday qilaveringiz? Ko'rishdim, anlamadim. Efendim, anlamadim. Sağ ol, jana. Shu urjangal bo'lmaslik uchun nima qilish kerak? Og'ir boshli bo'lish kerak. Homiladorlik davri, shunaqa paytda erkaklarimiz ozgina ayollarga e'tiborliroq bo'lishi kerak. Kechirasiz, assalomu alaykum. Biz ijtimoiy tarmoqda ijtimoiy so'rovnoma o'tkazamiz-da. Ayollar ko'proq uyda o'tiradi. Muammomiz hammasi ularda. Rahbarga o'xshaganda ular. Rahmat. O'zi deydigan ayol topish kerak avvalambor. G'azab kelganda erkak kishini o'zini bosib olish kerak. Ayol kishi menimcha o'shanaqa payt gap qaytarmasa ham. Nima qilish kerak shunda mana shu janjallar bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? E'tiborliroq bo'lish kerak. Masalan, siz o'zingiz ayolingizga e'tiborlimisiz? Menimcha ha. Sizlar urjanglar bo'ladimi? Qanday yarashasizlar? Sevgi? Sevgi? Одна улыбочка и всё. Всё решается. Да. С одной улыбочкой. Assalomu alaykum. Biz ijtimoiy so'rovnoma o'tkazamiz. Этот жизнь как жизнь как малина, как сахар. Жизнь хорошая. Жена виновата или муж виноват? Так. Жена, у меня нету жены. Ну, спасибо. Извините. Vaziyatdan chiqib ketishdi bildi-da. Men o'zimning fikrim, oilada masalan, urush janjal bo'lsa ham, bo'lgan taqdirda ham erkak kishi hech qachon oilani tashlab ketish kerak emas. Mani erim menga xiyonat qilib, meni tashlab ketganda qaytishini xohlaganman, kechiraman degan. Chunki farzandim yetim bo'lishini xohlamaganman. Xiyonat qilgan erkak farzandinga yaxshi ota bo'la oladi deb o'ylaysanmi? Bu
Ma to'g'ris gap, Dorani, Feruzani komandasi yutadi deb o'ylagandim. Shu Diora Feruzalarni prezentatsiya qarasam plakatlar bilan men уже bo'ldi, bo'ldi, всё, biz yutqazdik deb o'yladim-da. O'zimizga ishongan edik, что bizlar yutamiz. Никогда я не получаю по заслугам, никогда меня недооценивают. To'g'ris aytsam, я уверена была, то, что мы ютаман. Birinchi va ikkinchi guruh O'zbekistonning eng chiroyli mehmonxonalaridan biri Hilton mehmonxonasi. Va shu oilamiz sizga katta salom yubordi va erta tongdan sizni komplimentar nonushtamizga. Ikkinchi, uchinchi guruhlar. Hilton mehmonxonasi Tashkent City'da joylashgan. Hali biz borganmiz yo'q, u yoqqa to'g'risini aytaman. Men o'ylaymanki, ekspertlarimiz ko'proq внешностьga e'tibor berdilar. Qiz bolani qo'liga qarab, burniga qarab, e'tibor bilan qarash bu bilmadim. Ну как вы думаете, если я пирсинг сниму, у меня что-нибудь изменится? Tashqi ko'rinish, lekin ko'p e'tibor berdim-da. Вы думаете, аж odamlar menga bo'lgan fikr o'zgaradi deb o'ylaysizmi? Хам олит мана брод вкрана и нобат комедиан озона принципа блин я че диан кузде болит я скрываю просто я всегда беру вот одан артик я бы доим тегятым моему масма высокомерная масма ма хаман узорно ты корама я кнолама честно я мам быть каким физически очень морально устала просто я не хочу им свои слезы показывать уларге. Не, курсаты кемитым. Они обрадуются. Мам бір нәрсе кеке чүн беттім, бетті бары өзіздің бұршы ешкім кеше оның мәсі ескері екен. Мені етібарымны, сізні бұрныңыздегі манашы деталь. Juda qattiq tortgandi. Birinchi kun oyoq kelishingizga sizga shart qo'ymoqchi edim. Agar bizga loyihamizda qolishni istasangiz, mana shu zirakchani yechasiz deb. Lekin 1-2 kun vaqt berishga qaror qildim. To'g'risini aytsam, men juda ham xursandman. Nima turtki bo'ldi? Menga juda ham qiziq. Bir narsaga keldim, boshqalarning fikri ham ko'p narsani xalqlar ekanda hayotda ham birovlarning fikriga ham ayrim narsalarga quloq solish kerak. Quloq solib turish kerak degan fikrda yetishga qaror qildim. Yaxshi yo'lda ketyapsiz. To'g'ri yo'lda ketyapsiz. Omad. Umnitsa, я тебе честно говорю. Такая хорошая, красивая, высокая наша модель. Agar 1-chi, 2-chi, 3-chi mavsum ishtirokchilarining taktikasini qo'llamoqchi bo'lsangiz, siz chuqur adashayotgan bo'lasiz. Kostyumlar juda ham yarashibdi. Rangi ham,
фасониям, жуда чирайли турибди, бошқа одам бўлиб қолгансизлар, ҳаммангизлар. Сиз кеча Камоланы кўрмадингиз, қиммат ойинда Камола. Исмини ўзгартиряпмизми? Исмини ўзгартирди ўзи, хоҳлади шуни. Мен 2 йилдан бери Камола деб чақиришар, ўзимни исмим ўзимга, ҳаётимга салбий таъсир кўрсатган учун Камола 2-3 йилдан бери Камола. Бу исмни яхши кўрардим ўзим. Ҳалам яхши кўрам, ўзимга ёқади. Камола, агар хоҳласангиз, ўша юр-юрлигини қилиб ва ҳужжат томондан ҳам, яъни паспортингиз ҳам ўзгартирамиз. Кераклик жойда қимматой ba'zida arzonoy. Hujjatni o'zgartirganimizdan keyin siz qimmatoy emas, kamola bo'lasiz. Arzonoy deb chaqiramiz. Kamolamish. Bo'yanganda ana endi qimmat bo'lding deb qimmatoy deymiz. Rayhon opaning gaplaridan xursand bo'ldim. Kamola deb chaqiringlar degandan keyin bo'ldi, kamola bo'lsa kamola. Mendan nima ketdi? Qimmatoy dedim. Kamola dedim nima? Nima bo'ldi? Hali gap nima haqidaligini bilmasdan turib yig'lashingiz bu yaxshi emas. Balki yaxshi narsalar haqida gapirmoqchidirman. Bilmaysiz-ku. Agar istasangiz, sizga o'qituvchi biriktiriladi va siz bilan alohida shug'ullanadi. Ya'ni o'qishni, yozishni, o'rganishni davom etasiz. Nimaga yo'q? Nimaga yo'q? O'qishni erta-kechi yo'q. Siz bilan alohida maxsus shug'ullanishadi. Buni hammaga ovoza qilish shart emas, faqat o'zingiz uchun. Kelishdikmi? Rozimisiz? Yig'lamang, xo'p? Yana bitta yaxshi yangiligim bor. Aytaymi yo yana yig'laysizmi? Siz bilan Piskentga boramiz. Chunki hozirgi kunda pasportingizni, hujjatlaringizni tiklash bo'yicha ish ketyapti. Yaqin kunlarda siz O'zbekiston Respublikasi fuqarosi degan pasportni qo'lingizga olasiz. Xursandmisiz? Meni xursandligim aytmaysizmi? O'sha kuni men sizdan-da ko'proq xursand bo'ldim. Mana vaqti ketdi, mana endi vaqti ketdi, mavridi ketdi. Sizni hujjatingizni yaqin kunlarda tantanali ravishda qo'lingizga topshiramiz. Tayyormisiz? Nafaqat sizni, balki o'g'lingizni ham hujjatlarini to'g'rilaymiz. Yig'lamang. Hammasi yaxshilikka. Rayhon opa shu gapni aytganlaridan keyin vashcha xursand bo'lib ketdim. Xuddi o'sha narsa qo'limda ushlab turgandek bo'ldim. Men shunaqa xursand bo'lib ketdim. Men bu narsani hazilakam kutmadim-da. Mana shu xursand bo'ldim bu narsaga. Mana shu ma'lumotni bilib-bilmasdan turib, eshitib-eshitmasdan turib yig'lashingiz bu yaxshi emas. Chiqib boraslar deb o'yladim. Yo'q, qayerga chiqaramiz siz? Endi keldingiz-ku. Eng muhimi asosiy muammoni yechimini topdik. To'g'rimi? O'qishga rozisiz? Hujjatlar nasib qilsa o'z joyida bo'ladi. Eng muhimi farzandingizning ham hujjati, chunki yaqin kunlarda kelayotgan yil maktabga chiqish kerak, to'g'rimi? Bilasiz, hujjatsiz bolalar qabul qilinmaydi maktabga. 17 yoshimda tanishganman. Bolam otasi bilan 1,5 yil gaplashib yurganmiz. U harbiy edi. Chegarada turardi. Organizatsiya qizda ishlardi. Mendan katta edi, 83 yil edi. Uyimdagi sharoitni bilardi. Uyimga ham yordam berardi. Uylanaman degan. Buvimlarkiga sovchi jo'natgan. Buvimlar xursand bo'lib, chunki menga umuman sovchi kelmagan, chunki otam yo'q, o'qimishli qiz emasman, chiqatda o'qimaganman, hamma biladi. Osha erimdan sovchi kel, mana shu bolam otasidan sovchi kelganda hammasi xursand bo'lib ketishgan. Men katta kutoy qilolmayman degan. Ikkita uchta odam o'zingni qarindoshlaringni chaqirib, nikohimga olib, mana shunaqa qilaman, men seni oq ko'ynak kiygizib, men senga to'y qilib berishga kuchim yo'q mana. Xo'p deganman. Hech narsa bo'lmagan. Diqqat bo'yimni bo'lib qopti deganimdan keyin xursand bo'lgan. Bo'ldi, uyimga olib ketaman. Uydagilarimga aytdim degan. Ishonganman. Bizda ham Radugada kvartirasi bo'lardi, o'zi yashardi. U kvartirasi emas, o'zimni uyimdirdi.
Ben aldığını alıp, uydugularım gibi birinci bağırıp, şarayı çöntürüp, ben birinci uzun yetişim gereği diye. Hop diye mi? Gittim, telefon kıyım. 3-4 günden kıyım bağırma. Aydım, yakış kabul kılıçtı, yok yok diye. Yok, kütüken ben kıyıma gel. Telefonu gel, kısam uçuk. Katke gittim diye bilmiyorum. Bu kvartirası gibi kıdır gelme. Kvartiranı sinemat kıyana gel. Uzun ya uyumaz eken. Şu bilen bilmiyim ben o. Uzu katta, uzu katta turadı. Onu otonası katta. Bor mu bilmiyim ben umumam. Şu bilen umumam kormadım onu. Okangaronga borgan ben. Raddonga. O da kabul kılışma gel bana. Organ kadınlarla telefon kılamaz. Dokumentin yok olsa diye. Korkanımdan çıkıp gitken ben oradan. O tolak gibi yatkandı. Kim olmalıkla uzunumuz gibi yapıp gidiyorum. Onam bu tem kabul kılışma gel. Kim bu kege var gelme. Bu kede aldı gelme. Yokatıp koydum. Onam bir hafta da yapıp gidiyorum. Çünkü saat ben iki gibi erişken, o bir yarım onaki küçülüyle giden kabul kılışken. Tünge 12'de başlayın. Oruq şu abiyetki saat bir yarım geçen maraddom qidirgan ma. Şu buki kabul qilgan faqat. Bo'lmasam ko'chada tug'ib qo'yardim aka, otam qabul qilmagandi. Rosa berasan? 90 kun kelmasam bo'ladimi? Tam. Sog'inib qolmaysan? Ha? Sog'inmayman. Yo'g'ringman. Bitmedi, maktabki abardım, oğlum hiç kaysi maktabki ogani yok. Dokumenti yokligi uchun. Birinci sınıfta okuş kereyi az okumaydı, uyda oturadı. Maktabki barışsam mı? Maktabki barış kalıysam mı? Ne çıkış sana şey bilesin, sana ver. Hangi karab sana ver? Yıkmaya. Sana ver çıkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koçaya ana kalayı ab çıksam, alif bir ağa vereyim dedi. Ama bola canından korup biladi. İlmi olan anakalarını çizish xohlayman dedi. Bitta ingliz tiliga berdim, o'tib. Dokument so'ramadi. Oyiga pul to'lab ana qilinadigan she'ring bor edi. Ingliz tilidan o'rgangan. Good morning, good morning, good morning to you. Nima sotib olaman deysan? Oy. Kim yashaymiz o'tdi? Kim yashaymiz? Hamma oila. Kim kim? Siz, men, buvim, akam. Faqat o'sha xayolim o'shanda. Qo'limda bo'lsa, men ham davlat ishidagi ishlab, mana shunaqa narsa qilaman deb, uni ichimdagi bu hissiyot boshqachada, u tushuntirib bera olmayman. Rabosda meniki ham olasiz, pasportdan olasiz, do'konasiz. O'zim ko'zim bilan ko'rdim o'sha narsani. Bir haftada masalan qo'limda bo'lar ekan, shu dokumentim, shunaqa deyishdi. Zavtrik ham qilmay, o'zimizga qarab tayyorlanib o'tirgandik. Keyin pastga chaqirishdi. Ano narsani qo'yish boshqa tushundim o'sha cho'tan yetdi. Diqqat qiling, Isiriqchi maktabida favqulodda holat. Sizga shuni ma'lum qilamizki, o'quvchilar orasida xonadan xonaga ko'chib o'tirish kuzatilgan bo'lib, yotoq o'rinlari olib o'tilgan. Achinarlisi, bu holatga qolgan ishtirokchilar hech qanday munosabat bildirmagan. O'quvchilar tomonidan maktabimizda o'rnatilgan tartib qoidalar qo'pol ravishda buzilganligi sababli bugungi kun tartibiga o'zgartirish kiritildi. Nufuzli Hilton mehmonxonasidagi tantanali nonushta hamda qo'lga kiritilgan spa salonga voucher o'z kuchini vaqtincha yo'qotdi. O'sha odamni o'ldirib qo'ygimiz keldi. Qizlar hammasi kayfiyatda tushib ketdi. Kutib turdim. Hammasi atmin bo'ldi. Hamma bir kishi uchun, bir kishi hamma uchun. Oilada bo'lib turadi, nima muammo.
rejalashtirilgan kutilmagan uchrashuv ham bekor bo'ladi. Siz bugungi yakshanbani uyda, hovli va ko'chadagi yon atrofingizni tozalash bilan o'tkazasiz. Maktab ma'muriyati barchangizga yaxshi kayfiyat va ham o'zicha aniq qilib, makiyajlarni qilib, sochlarni qilib, nima qiladi? Aytdim, atmen bo'ladi. Borka qilamiz deb. Bo'lmaydi baribir. Men Hilton spa salonini umuman xayolimga keltirmadim-da. Men o'g'lim bilan ko'rishni xohladim. Men matras olib chiqqanimga bolam pastga tushib ketishdan qo'rqib, men matras olib chiqqanimga hozir bu men adresimni gapiryapti. Men o'yladim, hamma borib Feridani talaydi bo'ladim. Men Maftuna aytdiki, shu matras bit Feridani deb matras, короче, boshqa xonaga olib chiqqani uchun hamma qizlar Hiltondan quruq qoldi. Yo'q, sen nima qilasanmish? Mart, a tebe podumala, что на тебя тоже сколько раз не ругаешься? Nimagadir shu вот dori qo'shilgisi kelib qoldi. Menga baqiraver, shu baqirgani menga yoqmadi. Sani ishing nima deb turib, ozgina anaqa bo'ldi, xolos, konflikt bo'ldi, shu. Provotsirovat meni xotela. Xo'p, sani ishing nima? Men urushyapman. Bu sen nima qilasan? Ayting, podum bilan qarab patcha qarab baqirmang, menga baqirmang. Sen chot, bo'lsa, bo'lsa. Ora, ora. Ey! Uni ajratamiz deb qizli ajrat. Voy, adu, axranalar ham kirib kelishdi. Ajrating bularni, ajrating Feridani kallasi qolib ketdi deydi. Osh qolib ketdi deganmi? Qarasam normal ushlamayapti. Ke mana majratmadim. Men dorada ayb yoki menda ayb deb men hisoblamayman. Aytganman srazu. Meni muammom bu agressivnost deganman. Bu nervozlist. Men shu bilan kurashga kelganman-da. Assalomu alaykum yana bir bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlar bilan navbatdan tashqari yig'ilishdamiz. Nima uchun yig'ilganimizni tushunib bilib turgan bo'lsangiz kerak, shundaymi? Birinchi, ikkinchi mavsumni tomosha qilgansiz, hech bo'lmasa eshitgansiz. Ishtirokchilarimiz kelishganda, ularni kutib olgandan so'ng salom alik qilib bo'lib, maktabimiz qonun qoidalar bilan tanishtirib o'tamiz, shundaymi? Bu safar bu ishni qilganim yo'q. Boisi sizlarni tarbiyali qizlar sifatida sizlarni ko'rgan edim. Shunday bo'lishiga qaramasdan uyga kelganingizdan so'ng aqlli televizor qoidalarni sanab o'tdi. Nimagadir shaxsan men o'zim aytmaganligim uchun bu so'zlarga bepisand bo'ldingiz. Agar 1-2, 3-chi mavsum ishtirokchilarining taktikasini qo'llamoqchi bo'lsangiz, siz chuqur adashayotgan bo'lasiz. Bu yerda urush janjallar bilan qo'shtirnoq ichidagi yulduzlarni ayira olmaysiz. Bu safar hammasi boshqacha. Ko'chada bilgan ishini qilib yurgan qizlar emassiz siz. Feridani. Bir qadam oldinga chiqing. Rahma opa hammasini bilib qoldi. Yana kim? Ziyora. Feridani. Siz ayni paytda qancha vaqt davomida bilmadim, lekin ayni paytda Zirapchi qizlar maktabida mehmonsiz. Siz ham Ziyora. Bu degani, mehmonga kelganda, masalan aytaylik, meni uyimga kelganda, meni xonamga kirib, yostiqni olib chiqib ketmaysiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Vot, mana siz aytdingizki, men farzandim uchun qayg'urib, o'sha boshqa xonadan anjomni olib chiqib ketdim, to'g'rimi? Nimaga 1-chi, 2-chi, 3-chi kun bu holat yuz bermadi? Hammasini kuzatib turibman. Ya, spaladim на полу. Бита корпеча, да? Балам матрас узуйотте. Потом я простудилась. Вот как, если слышите, до сих пор не выздоровела. Неужели нельзя было спуститься и сказать, можно, я возьму? Хамасы мы работаем. Thank you.
Mayli bu holat yuz berdi deylik ham. Erta tongda urushishga nima bor? Mana yo'q, hattoki shunday gaplar kelib borki, sen meni provokatsiya qilyapsan degan gaplar bor. Ko'ramiz. Qo'ying. Yo'q, sen nima qilasanmish? Agar yuqorida aytib o'tganimdek, urush janjal bilan, so'kinish bilan boshqalardan ajralmoqchi bo'lsangiz, katta xatoga yo'l qo'yayotgan bo'lasiz. Har biringizni 3 bosqichdan o'tkazib saralab oldik. Demak, siz o'zingizni, yuzingizni ko'rsatmagan ekansiz, yolg'on gapirgan ekansiz, shundaymi? Mana endi ochilyapti mana shu gullar, o'nchalar. Biz uchun siz kabi ishtirokdan voz kechish qiyin ish emas. Aytgancha, yangi ishtirokchi kelyapti. Kutib olishga tayyorlaning. Finalga chiqish uchun mana shunday o'zimizni har xil tomondan ko'rsatsak, biz yulduz bo'lamiz deyotgan bo'lsangiz, adashasiz. Hiltondagi spa salon qanday bekor qilingan bo'lsa, 4-mavsumning final bosqichidagi sovg'a ham xuddi shunday bekor qilinishi sizning qo'lingizda. O'ylab ko'ring. Gap nima haqida ketayotganini tushungan bo'lsangiz kerak. Shaxsan meni o'zimni maqsadim uymas. Men finalga yetib boraman, yetib bormayman, men prosta belgi psixologlar bilan ishlagan kelganman. Har biringizning deyarli farzandingiz bor, gap ketdi qizsiz. O'zingizga o'zingiz qanday jazo bergan bo'lardingiz? Birinchidan xatoingizni tan oldingizmi, yo'qmi? Да. Диора, мы извинились перед друг другом. Извинились? Да. Спасибо за это. Передо мной не надо извиняться. Я хотела выплескивать агрессию. Я воспользовалась моментом. Я это признаю. Я сейчас осознаю то, что я поступила вообще совсем неправильно. Вас смотрят миллионы зрителей, миллионы. Лично мне неудобно вас показывать вот в таком виде. Как вы ругаетесь, как вы материтесь. Неужели вы этого не хотите понять? Вы знаете, я даже дома своих детей не ругаю. Чунки уруш джанджар блян. Там бих берешь блян, бропа на тижиге ириш осон имас. Узу устуды ишлемасе, бейфойда. Біз айткендік, біз фақат түрткі боламыз. Хорген хаммасы өзіңізді болыңызды. Хош өзіңізге қандай жаза берген боламыз. Потому что девочки не участвовали. Но они были провокаторами. Девушки не участвовали, они смотрели как на цирк. Одам өзіні айбыны тан оргенна кеген, оны юышны хам біліш керек. Бір хафта пасуды юышы мүмкін. Кеде бе? Да, оборты хлана, неке оқат қаши білемін. Оқат қыла білемін. Диора қорқанадан бір хафта үзіште оқты юы берамаң деді. Майлы бір хафта деп ма, үш махал юамаң деп ма. Бүгіннен башлап, зарабчы үйді. Бір хафтарей стажер Диора паста мойшыцы, хамдысы Фериде уборшыцы. Мен хорсан болдым, чүнкі мен бұтты өзім нөбәтчі ман деп дейі. Ма өзімден чық кетті бір хафтады, ма айтмақчы мастым бір хафтады, үш көл демақчы дейдім. Лекен мана шу вадангізінің үстіден чықмай, яна нөбәттан ташқары иғылыш қырмай лек. Келіштік ма? Бұл сізлерге дәрс болсын. Нөбәттан сізге сізлерге хан дәрс болсын. Өзіңізіне ихтиат қылын? Сіз күтін өкелі? To'g'risi gap kerak emasdi-da. O'zi bedek qizlar bilan yeli-yeli til topishamiz. Bedek yangi ishtirokchi kelsa, voy, bedek nima boshlanadi-kina. Bilamiz, boshqa xonada joyi yo'q, bizning xonaga keladi. Bizaga o'zi ko'ynimizga g'ulg'ula tushib bo'ldi. Kim keladi? O'g'il bolasi qippat qiz kelsa-ya, vafshi o'shqoq qiz kelsa-ya, endi nima bo'ladi? Ayniqsa Maris qo'rqib ketdim. Kutib olmang yangi ishtirokchini. Yovvoy bo'lsa, men ona boshi bo'lib Қымайы қылабан қызларымызды. Әлбәтті, бірінші, үкінші, үшінші мавсумда бұндай қолатлар көп үз берарды. Лекен, 4-мавсумдагы қызларымыз олардан анча фарқ қылады. Сабабы,
deyarli hammasi oilali. Mana 3 hafta deganda hammasi ochilib ketgandan, chunki hammani ham sabri chidamaydi. Kulib-kulib turgan inson ham bir kunmas bunki yuzi charchab, sekin o'sha xomush bo'lib qoladi. Ana endi qanday qilib o'zini tutishini o'zlari ham bila olmay, o'zini kontrol ham qilish olmayapti-da. Shuning uchun ham bular hammasi chiqib kelyapti. Aslini ko'rsatishdi, unisi ham mayli. Aslini ko'rsatgandan keyin ular bilan ishlashgan ham osonroq bo'ladi. Chunki yolg'on qiyofa bilan qanaqa qilib ishlaysiz? Yolg'on qiyofaga dars berasiz, yolg'on qiyofani o'rgatasiz-da, proyektdan ketgandan keyin yolg'on qiyofa chiqib tur, asl chiqib tursa, u proyektga qatnashgan nima foydasi bor? Bu hafta sizni haftangiz, Parizoda Quraqmedova bizni maktabimizga maxsus taklif etilganlar. Va mana shu mojaradan so'ng taklif bilan chiqqandim. Qizlarimizni yaqindan o'rganib, ular bilan ishlang deb. Demak, qanday natija berdi bu ishlar? Trening o'tkazdim-da va o'sha treningdan men nimani kuzatdim? Ular shunaqa kutuv bilan kelganki, zirabcha hamma narsani o'zgartirib beradi. Ular o'zlarini qulay zonalaridan hali chiqishda tayyor emas va o'zlarini ustida ishlashda ham tayyor emas. Olma pish og'zimga tush deganday tuyuldi. Ularni o'tmishida bo'lgan travmalarini inobatga olgan holda albatta tez u narsani talab qilish ham noto'g'ri. Lekin keyingi shartlarimizda ham o'sha bajarganda aynan shu o'zgarishga ularga turtki berib, yordam berishga harakat qilishni men o'zim uchun qaror qildim. Chap ko'zi yerining zarbasi sabab ko'rmay qolgan Maftunaning turmush o'rtog'i maktab ma'muriyatiga shikoyat bilan keldi. Yo'q, yurish bilan direktor bilan gaplashing. Yuzma-yuz gaplashgani keldim. Вообще qiziq voqea boshlandi keyin. Nimaga eski kiyim kiydi? Har xil fikr kelyapti-da endi. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Kim bu? Tanimadimi sizni? Bilmayman. Уже съёмка boshladinglar? Kamera yondim, olmadim. Yaxshi o'tiribman, qo'rqinchli ko'rmay, yana uydagilar ko'rib, sen qanaqa o'tirib olgansan deb yana gap eshitib qolmaydi. Yo, endi ana tashqaridan qaraganda jahonik ko'rinmayaptimi? Так нормальный bo'lib turma. Yoqmaydi deb nima kerak? Yoqadisizmi? Yaxshi-ku, hech kimda yo'q isming bo'lsa. Shu bittada tushunishmaydi, 2-3 marta qaytariladi. Boshqa ism etib chaqirishadi. Ya, uni aytgim kelmayapti. Respublika bilish shart emas uni. Тренировка емес, бу фардировка. Машинаны онама бергенли. Машинада онама беремен, башка чыкма алып жүрмөймөн. Э, өзүм кракмыймын. Бутта корхонада хамшира болуп иштеймин. Бутта ишканабыз аны ошо үйкү чыгарып, ошо шоферлерди текшерип чыгараман мен. Соолугун текшерип, ишке яроолуймун, яроосузмун, ошону текшерим. Yaxshi ko'raman shuni. Undan tashqari hajjomlik qilaman. Kapillarlardan tiqilma qonlarni olib tashlash hajjomi. Yo'q, qon bilan ishlash shunaqa yoqirmaydi. Endi ishda ishlash kerak-ku. O'zim ham tibbiyot sohasiga ham o'zim xohishim bilan kirmaganman, uydagilar kirgizishgan. O'zimga qo'yib bersam, men yuridikchiga rasa topshirdim, kira olmadim de. Yuristmi, prokurormi, kattaroq lavozim, shunaqa lanu, uf deb o'tkazib qo'yadigan lavozimlar bo'ladi, shunaqa qilyapti de. Ayollar bilan joy unaqa yaxshi chiqisha olmayman, asosan erkaklar. Misol uchun ayollar bilan o'tirsiz, boshlaydi. Tak, o'zini bechora qilib, problema, uydagi narsalarni gapiradi de. Erkaklarda unaqa emas. Ayollarda muammo. Qaychi. Xovas qilmayman ularga. Nerjli qizlarga. Aprosga o'xshaydi-da ular. Tipi o'zidan, u tipi chiqib o'zidan boshqacha aqlli yasaydigan, nozik qizlar. Yoqmaydi menga unaqa. Bilmayman, baribir chesli bo'lgan yaxshi-da. Yo'q, unaqa dugonalarim ham yo'q. O'zi oldindan ziki bo'lganman. Yigitlarim bo'lmagan. Bilmayman, ko'pchilik qo'rqsa kerak, qo'rqadi. Mandan qo'rqinchli bo'lsam kerak-da shunaqa. Maktabda o'rda ham, anu valisga tushish kerak desa ham, menga para qolmasdi. Yo'q, men tushmayman, qo'rqaman.
28 kichkina emas-ku, уже 30 ga chiqyapman. Oila qurishim kerak deyman, lekin o'sha narsa bilan yuzlashganimda qo'rquv bo'lib ketadi qanaqadir. Buyuring, xizmatingizga tayyormiz deb. Kelin desa, tipi shunaqa narsa ko'z oldim kelan. Men o'ylashga vaqtim yo'q, hozir o'ylaydigan narsalar ko'p. Ro'zg'or mening bo'ynimda. Keyin oilaviy sharoit adam qazo qilganlardan keyin ishlashga to'g'ri keldi. Ko'chani shu ko'chaga chiqdim ishlashga. Ana onam zagacha bunday ikkita oppoq qanotlarida hayotimda o'rab turgan ekan-da, qora hayotni ko'rsatmagan. Faqat oppoqdan iborat hayot. Shunaqa tushuncha bo'ldi. Men ko'chaga chiqdim. Qiyin bo'ladi. Men ko'chaga chiqdim, poq etib tushdim. Hayot boshqacha ekan. Bilmasam, uni sekin-sekin. Mancha ichimdagi narsani unda chiqarib bera olmayman. Kimdir unda sug'urib olmasa, chiqmaydi-da, mana bu yerda turaveradi. Уже bu ko'milib ketgan. U men chiqara olmayman, kimdir unda sug'urib olish kerak. Zrabchi emas, psixolog bilan может. Ana oyoq qo'l uzunidan menga beringlar. Ro'molim o'rab oldim. Oyog'imizdan krossovka vaqti kulgili tuyuldi. Nastroyamiz zo'r bo'lib ketyapmiz-da, ha-ha, ki-ki, hozir bir narsa bo'lsa kerak, qiziq narsa bo'lsa kerak deb ketyapmiz. O'zimiz cho'g'ladik qizlar bilan metroda kechqurun tilanchiga qilib o'tirsak kerak bu kiyimda deb. Fayt bazaga keldik. Kimona ham xursand bo'lib ketdim, hozir bir-birimiz bilan boks tushamiz deb. Xush kelibsizlar, yaxshimisizlar, kayfiyatingizlar yaxshimi? Sizlarni birinchi treningimizda esingizdami, nimani o'rgatgan edim? Bu bir, ikkinchidan har birta aytilgan fikringiz faqat o'zingizdan kelib chiqishi kerak. Ochilinglar. Har bir berilayotgan imkoniyatga ochilinglar. Marhamat, sizdan boshlaymiz. Kristina, keling. Mana shu perchatkani kiyib oling. Siz bilan ringga chiqamiz. Aytadi-ku, tashqi tarafda zar bo'lsa, mana tanaga kirsa uncha jarohat yetmaydi. Ichida turib-turib, qalbida bo'lgan insonlar jarohatlasa, ichinda yiringlaydi-da. Bitishi ham qiyin bo'ladi-da bunaqalar. Kristin, hozir bizlarni shunaqangi mashqimiz borki, bir minutga ko'zingizni yuming. Hayotingizdagi eng salbiy vaziyatni eslang. Sizni zirapchaga nima olib keldi? Nima his qilyapsiz hozir? Kristin, endi mana shu hissiyotlarni chiqaring. Keling, oldinga. Bor kuchingiz bilan, hammasi bilan chiqarib urishga harakat qiling. Men Berli va Kristina, Xudoyor qizi, yoshim 20 da. Samarqand viloyati, Samarqand shahridanman. Ha, mehribonlikda katta bo'lganman. Ota-onam dadam vafot etdi. Infarkt bo'lganda. Tug'ilgan kunimda 8 noyabrda bobomlar Rossiyaga uchib ketishdi. Keyin Rossiyaga uchib ketishgandan keyin oyimlaman tog'omniga xotini bizlarni uydan chiqarib yuborishdi. Kichkinaligimdan ko'chada yashab yurdik. Qishda, yomg'irlarda. Chidolmadi, keyin 2 marta turmush qurdilar. U payt men kichkina edim. Keyin ular o'qish bilan kim narsa olishdi, urush qilib qoldi oyim. O'shandan keyin shu 2 anamsa aytgan, shu mehribonligi bor, shunga qizini topshiradi. Oyim birinchi ko'nmagan. Oxirda ko'ndirib berishdi. Kichkinaligimda
deydi. Мен 6-чы ел битерген. Майда кызча иде. Анасы келип кетасты. Лекин афсуска анасы ичкиликке берилген. Шунинг үчүн бу хазыр бир өзү якланып калган. Мехрибонлук үйдө hayotim. Ойым туулган күнүмдө келардылар, байрамдарда келардылар. Катта болгондон кийин жаңы жерлерде келарды. Мен алып кетишке, мен кетким келмасты у жерде. Мехрибонлук үйдө. Ассаламу алейкум. Салам, ойым шердан ам? Ал шердан ойыға бар, шағатта басын қай. Хорошо. Майлы. Бұ одам икенчі тұрмышлардаги қарындоша, акасы болады. Акасы болады. Ойымның ойлары йоқты. Қарындошларын екі таяша тұрыпты. Ая! И Кристина? Қайы кетепсіз? Сен қайыра кетепсін? Қайы кетепсіз? Қайыра... Нема келдің сен? Бұл кім? Курсату бұлы. Не? Зарапча курсату бұл қатына шапна. Берлива Марина. Қайсы ел тұғылгенсіз? 73 ел. Вышла замуж за эту худаюра. Потом Кристишканы тұғдам. Он сам харизмский, не здешний. Кристина бірйош бұлгенімді. И дадасы өліп қалады. Пішанасы кенема өзген шу болады. Ері бұса, яқшы ері бұса, ана шында мен хич қачын оны топшырмайдым. Бұзар қозы давна бремен ері бұны яшемей аппанды. Өзім кет. Өзім кетім, қоқыламалдым, да. Менге кем қаны? Бұр ая, ман палто келаман бұ кегенімді. Может, келаман алғызларды. Оғо! На бузой, мен өліп қаламан, Кристина. Қозы мана, мен үшіні қыналдым, хеч қада ішлемей аппан. Мені қар заманда пул жүнатады, ердан бере апты, дай ішқы. Түрлізің? Қанча үші өрді? 15 ме. И өзіге о? Кейін Кристина менге... Айта ая деді, янаш ічасыз, ел башқа қыласыз деді, мені ваш ұмыт мені. Шынан кейін сіз тоқтадыңыз? Бұн вапше оми манам, мана қанча ел бөлі, неч ел бөлі апты, ваше оми манам, туан күніге ічмей манам, байрамге чайым ічмей манам. Фақат напитка на шуны ічем, а так болды. Уже организм не принимает. Кейін айтады, ая жон деді, еғлама деді, сықтырма ой осам деді, қалты бейраман өзіз яшесіз деді. Мехрибонлигига чыккандан кийин, hayotni көргөндөн кийин, уже ойым нема сабаптан топшурганларыны түшүндүм. Деразадан бакар сокулуп жамал ой. Нигохлары толган карашма чырой. Кечирген болупман ойга махлио ой. Ишонинди унга кылмайман парво. Ойның сошларыны ұрмайман, майлы ойның сошларыны ұрмайман. Мен сені ойларға, мен сені ойларға, мен сені ойларға, бермайман. Бұта сауал берамасыз. Сауалы мен бершім кересіз мас. Яқай енді. Ойлайлы адам сізі оламанды опта қанағы жауап берардыз? Йоқтық. Чүнкі оның ойласы бар. А сізіні ойлақа құрышке халы, оу, қанчы инконияттыңыз бар. Уже ойым ғаплашып розылық бер бұған бұса. Ман бірінші маңнан сұрағанларда йоқ дедім. Ойымынан ғаплашыпта, ойым қайдыдылы. Ұшақшыны квартирларда тұтыма. Үршіп қозы көчеге қайдетілі. Көчеде еші бірімі. Деддомдаге квартира ана қақы берады көл, ажырадылады көл.
bolalar uyiga? Xal berishganlik yo'q. Narpay tuman, Narpay tuman hokimi qarori asosida mehribonlik uyiga joylashtirilgan. Qaysi tumandan kelgan bo'lsa, buni onasi, o'sha qarindoshlari o'sha Narpayda yashaydi. Narpay tuman bunga uy ajratgan. Lekin bu Narpayga borib yashashni xohlamayapti. Menga Samarqand shahridan uy bersin, deb mana shu muammo shunda. Samarqandda katta bo'lganman, Samarqandda ulg'ayib. O'shana shu yerdan xohlayman. Yo'q, hal borib ko'rganim yo'q. Ikki marta chaqiryapti, bu bormayapti. Narpayga bormayman deb mana shu atkaz qilib yuribdi. Yigitim avval bo'lgan, уже ko'nglim qolgan. Kimlar sizni mana tashlab ketdi? Bilasiz-ku, o'g'il bolalar fikrini, o'shani ustida mana tashlab ketdi. Yo, foydalanmoqchi bo'ldim, men yo'l qo'ymadim mana. Turmushga chiqsin. Ana shu yari yaxshi kuyov bo'lsin. Men tushib nevara ko'rish kerak. Kaniga kecha shunaqa yuradi u. Yaxshi niyatim qilib. Bir marta shu ringga chiqib urgan odamni bir kunda chiqadi deb o'ylamayman. Siz bugun juda ham yaxshigina ishladingiz. Nima bo'lganda ham siz harakat qildingiz. O'shani ancha 50% chiqib ketgan bo'lsa ham, bizlarning yutug'imiz bor. Siz birinchisiz. Olqishlar. Boks qopi aynan uni urib, hamma nafratlarini chiqarib berishi kerak edi. Ko'plarida o'sha nima uchun qo'rquv ko'rdim? Chunki treningda ham ko'rdim shu narsani, ular hali tayyor emas edi. Mening fikrim albatta, inson o'z dushmani bilan yuzma-yuz bo'lish qiyin-da. Aslida u dushman kim? Atrofdagilarni, o'sha o'tmishdagi insonlarni dushman deb o'ylashatdi. Aslida insonni dushmani u o'zi. O'zi bilmagan tarafi. O'shuning uchun ular yuzma-yuz kelishga balkim qo'rqqandir ham, endi men u protsessda bo'lmaganligim uchun. Albatta. Noila, tayyormisiz? O'zim qilgan aybim uchun o'sha faqat o'zimni tasavvur qilib o'ray dedim. Nima degan bo'lardingizlar? O'sha nafratlar hammasi ichingizda, ayting. Qizimni himoya qila olmaganim, men qanaqa odamman? Yo'q, chiqaring. Yana chiqardim, portladi. Yomon portladi. O'shanda bolamni himoya qila olmadim deb juda ham qattiq afsuslanaman. O'zim urdim. O'zim urdim. Azim. Tayyor turdagin anaqa kiyinib dedi, Jizzaxga kel stansiyaga dedi. Bolani biz detomga topshiramiz dedi. Men Toshkentdaman dedim. O'sha paytda qizim olib ketib qolishidan qo'rqdim. Darvozani quflab qo'yib, 6 oy quflab yashadik. Umuman chiqmadingiz ko'chaga? Chiqmadim. 6 oy chiqmadik. Orada ancha vaqt o'tgandan keyin bir kun uyda remont qilamizga tushib qoldi. Uydagilar bitta nimadan akva eshik oladigan bo'ldi. Keyin eshik deraza olib kelib berdi, aytdi, men dedi, ajrashganman men ham dedi. Xo'p desiz, sizga uylanaman dedi. Bolangiz yetadi, men otalik qilmoqchiman dedi. Yetimi boshini silash qanchalik katta savobligini siz tushunmaysiz dedi. Ha dedi, men ishonganman o'sha gapiga. Mendan 9 yosh katta. Orada aytdi, ajrashmaganman, suddan qarori chiqmagan dedi. Hamma narsa hal bo'ldi. 10 kun ichida to'y qilib olib ketadigan bo'ldi dedi. To'y kuni kuyovlar kelishini hamma kutib o'tiribdi-da. Bir vaqtda yuvilmagan ishchi kiyimida kelibdi. Oq ko'ylak kiymadim. Ansambl bo'ladi, shunaqa kiydim. Oq ko'ylak kiyishga to'g'risi arzimaydi.
bo'lmasa sal yaxshiroq kiyinib kelish kerak edi deyman. Rossiyadan kiyib kelgan pasi rezinkali qoraligidan kirligi ham uncha bilinmaydi, lekin baribir ustiga kiyadigan kiyim. Shunaqa jahlim chiqdi. O'sha paytda rektorlar kuldi-da ustimdan. O'shalarni kulganiga ham men to'xtadim, mayli kiyim qishni mani xalq emas, oila bo'lib ketaman, yaxshi yashab ketaman deganman. Uyga olib ketdi, aytdim, nikoh hali o'qitganimiz yo'q-ku, desam, agarda senga tinchlik kerak bo'ladigan bo'lsa, bolangni sog'ligi kerak bo'ladigan bo'lsa, dedi, tinchgina yashaysan shu uyda, dedi. Upaytirim ro'mol o'rardim, faqat unaqa hijoblik qilib o'ramasdim-da. O'sha odamga tekkanimdan keyin yo 4 yo 5 oy yashadim. Har safar u uyda janjal bo'ladigan bo'lsa, faqat bitta narsa nikoh o'qitding deb janjal qilardim. U uylanishining asosiy maqsadi unga zaks kerak ekan, zaks qog'ozi. U xotindan ajrashib, menga zaks kerak ekan. Mening familiyamga o'tish maqsadi. O'shanda u deportni ochilib, chetga yana chiqib ketishga imkoni bo'lar ekan. Qanotam aytdi, agarda o'tkazadigan bo'lsang, dedi, qaytib bo'lsa ham o'sha yoqqa kelsa, keyin qaytib kelmaydi bu. Sen ozgina sabr qilib tur, yaxshi yashab ketishlaringa harakat qilaman, dedi. Chunki qanona qanotam yaxshi inson edi. Qizim nikoh tug'ilgani uchun ovqat esa ovqatini gapirardi. Yig'lasa quloqini tagiga kelib baqirar edi. Kar bo'lib qoladi, u narsani qilmang desam, nimaga bu baqiradi, men baqirmayman derdi. Bitta uyda yashaganimiz bilan alohida-alohida yotardik-da. Qizim bilan bu yoqqa joy soldik-da. Qarab tur dedim, ertaga ertalab ketaman dedim. Qachongacha mana shunaqa soxta yashaysiz dedim. Men dedim, oila bo'lish xohlayapman. Qachongacha dedim, mana shunaqa yashab yurmoqchisiz. Gunohligini bilib turib yashayapsiz-ku desam, men yashayveraman dedik. Narsalarimizni shunday chamadonga sumkani boyladim-da chiqib ketdik. Uydan chiqib ketdim. Shunda yo'lda o'tayotgan vaqtimiz mashina kelayotdi. Shu mashinaga kelayotgan vaqt o'sha yerda to'xtab turmoqchi bo'ldim-da. Keyin nimadir bo'ldi, to'xtalmadim, o'tdim. O'tgandan keyin Oyshaning yuzini yopdim. Nafas olma, o'lib qoldim. Kelsa o'lib qolgandan keyin men o'zimni mashina tagiga tashlayman dedim-da. O'sha vaqt ayam kelib qoldi. Yo'limdan chiqib qoldi-da. Agar chiqmaganda bilmayman. O'shaga biror narsa qilib qo'ygan bo'lardim deb o'ylayman. Agar u ham men ham bo'lmasak, hamma baxtli tinch yashar. Shuni qiynalmasdik biz deb o'ylaganman o'zimcha. Afsuslanaman o'shanda shunaqa qilganimga-da, lekin shunday ham-chi, o'sha ayasini yaxshi ko'radi. Qizim uchun o'zgarishni xohlayman. Uning ham hayoti menga o'xshab qolishini xohlamayman. Hozir to'g'risi hamma alamimni shu bolamdan olyapman. Birovlarni deb alamingni faqat shu boladan olyapsan deb o'zim o'ylayman. Aytsam jinnida bo'lasiz. O'z mehribonlik yo'q, mehribonlik uyga emas. Ota-onasi farzandsiz oilaga bermoqchi edim. Yo'q, shunday o'zi ketmoqchi edim. Lekin ketishga ham qo'rqayapti Qirg'izistonga. Qaray, shu qadar sarosimada yuribdi-ku, men yaqinda ketaman dedi. Qayer ketsam Qirg'izistonga deydi. Bunaqa holatlar aniqlanganda joylarda zo'rlik ishlatishdan jabr ko'rganlar uchun markazlar bor. Qizlarim shu huquqlarini bilmasligi, qonunlarni to'g'ri tushunmasligi va ular u yoqqa borib o'sha odam savdosidan jabr ko'rib qolishlari mumkinligi bo'yicha o'zimiz tadbirlarimizni tushuntirib boramiz. O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi, Mahalla va oilani qo'llash vazirligi va Ichki ishlar vazirligi hamkorlikda reja ishlab chiqishgan. Hozirda noqonuniy chiqishga yo'l qo'yilmaydi. Bundan bu yog'iga bolamni asrayman. Bolamni himoya qilishga menda kuch bor va iroda bor deb unga aytishingiz kerak. O'shanda u ketadi sizdan. O'shaning uchun qutulishim kerak mana shu narsadan. O'zimni topishim kerak-da, yaxshi ona bo'lishim kerak. Umuman hech kimdan nafratlanmaydigan, hech kimdan qasos olishni xohlamaydigan ona bo'lishim kerak. Ichimdagi
odamdan qutulishim kerak. Agar qutulmasam-chi, oxir yosh bo'lmaydi. Mana shuning uchun sizga qo'ring. Boraman, albatta boraman, va'da beraman. Shunchiz kerak. Vasha qiyin narsa ekan, bu urush, не только urush ekan. Men qo'limdan kelmadi. Men sizning hissiyotlaringizni ko'rganman. Va zirabchaga nima uchun kelganingizni ham aslida o'zingizga bo'lgan eng katta jahl olib kelgansiz. O'zingizni o'zingiz qabul qila olmayapsiz. Я всегда виню себя. Потому что я во всём виновата всегда. Прости себя сегодня. Я не могу. Ты готова остаться со своей ненавистью к себе? Не сдавайся. Не сдавайся. Ko'chaga chiqdim, kirdim, qarasam, karvalol qo'yib berishyapti ekan. Ana mazza boshlandi-yu. Karvalolni ichib olgandan keyin hamma narsa ishim ham yo'q. Gapiryaptilar, o'sha men ko'nib yorganman deganni ko'tarib beryapti. Keyin yana ko'z oldimga keldi, ana o'shanda mendan haqiriq chiqib ketdi ichimdan, qattiq. Men yana nafratlanadigan insonim bor ekan, o'zi men kun yorudim. O'sha insonni unutkim keladi, daje shunaqa hollar bo'lgan, bir kunda odamda refleks bo'lib qoladi-ku, o'sha so'zni qaytaraversa, o'sha insonga nisbatan nafrat uyg'onadi-ku. Menda unaqa ham bo'lmaganda, o'sha narsaga haligacha hayron qolaman. Urib baza qildim. Yengil bo'ldim. Men har bitta shartdan o'tganim sari savolimga javob topyapman-da, yengillashib qolaman. Menda g'alati anaqa bo'ldi, ichimda shu qattiq og'rib turganasi xuddi chiqib ketdi. Ana suv to'q ko'z yoshim to'xtab qoldi chiqqanimdan keyin. Lekin ichimdagi chiqazib yordi o'sha narsalar. Juda ham og'ir vaziyat bo'ldi. Hamma narsa o'tmish birdaniga keldi-da. Men u qadamni uni ko'tara olmadim. Masalan, men qattiq gapirib, baqirib chiqara olmadim bu narsani. Ishni chiqarib, dalsha shuvergin degandek-da. Masalan, meni qo'lim chop tashlashdi. Yashib, dalsha shuvergin hech qisi yo'q. Sen qo'lingiz yo'qligini siz уже tushunasiz, asosnavati qilasizmi yo'qmi? Yoshligimni tortib olgan inson to'g'risida men gapira olmadim, hammasini gapirib chiqardim. Bizning psixikamizning eng oson hislati shuki, mas'uliyatni o'z bo'ynimizga olmay boshqalarga yuklaymiz. Kimdir doim aybdor, kimdir bizlarni xafa qiladi. Bizlar u narsaga o'zimiz ruxsat berishimizni anglamaymiz va buni anglashni ham xohlamaymiz. Chunki bu mas'uliyatni olish haqida. Shuning uchun Qur'onda ham Naml surasida 27-sura 80-oyatda aytilgan. O'liklar sizlarni eshitmaydi. Karlar ham chaqiriqlarini eshitmaydi dedi. O'tmish yo'q. Biz o'tmishdan chiqqanmiz. O'tdi ketdi. Biz o'tmishdan chiqarkan. Biz hozir boshqa hayotdamiz, boshqa vaqtdamiz. Nimaga endi u o'tmishdagi inson o'sha bizni xafa qilgan, o'sha bizni xafa qilgan, menga azob bergan, meni qiynagan deb turishibdi. Ular karlar chaqiriqlarini eshitmaydi deyilyapti, Qur'onda aytilyapti. Men chaqirishsin. Ming azoblanishsin, ular sezmaydi. O'shuning uchun bir o'zbekda bir ajoyib gap bor. Xafa bo'lganga qiyindi. Xafa qilganini bilmaydi. U o'zini balkim o'zini hayoti bilan mashhurdir, lekin xafa bo'lganga qiyin. U insonda yo'q hukmronlikni insonga berib qo'yadi. Inson meni xafa qildi dedi. Agar siz unga ruxsat bermasangiz, u sizni xafa qila olmaydi. Yo'q insonda hukmronlikni u meni baxtsiz qildi dedi. A u kimki seni baxtsiz qilgani? Farzandni ayirdi, yaxshi ko'rgan insonimni ayirdi. Nechta farzandingiz? 2ta. Ikkalasini berganmiz. Men o'zim
отказны язып бергенмен, чунки о баланы мен алып чыгып хазыр кана кылып бакаман узып бара деген жайым жок. 15 жашымда булганман деди, 15 жашкача булганман. Кеген ундан кийин ошо 3 жылдык Кокон эткенимде ошо махсус коллежге тапшырган. Оттан чыктым. 2012-жыл декабрда чыктым. 2013-чү ошо үйдө күттүм, ойлабай күттүк биз. Арадан 2 ай, 3 ай өттү. Яна чыгыштырышмады, уяк буяк гап сөз болду. Кен ошо 2013-жылы 10-майларында чыгып кеттим мен Ташкентке. Ташкентке бардым, Койлукка бардым. Отта битте жаш катыраак адамы стенкасы бар экен, у менен тааныштым. Жаш кыз экенсен, катыным болгон. Şu mamlan hayot qilasanmi deganda endi bir ikki ishlaganimda mehrim tushib qolgani uchun yaxshi gapirgani uchun rozi bo'ldim. Qizlar bilan tanishtirdi, qizlari ham rozi bo'ldi. U 50 dan oshgan edi. Aniq nimasini bilmayman, lekin 50 dan oshgan edi. Ichmaydi, chekmaydi. Yaxshi odam edi. Og'ir kasal bilan o'tib qoldilarmi, bilmadim. Oradan 3 yil yashagandan keyin chiqib ketdim. Uyga qaytib bormadim. Keyin qizlaridan eshitdim, adam o'tib qoldilar deb. Shu o'shandan xabar bo'lmadi undan keyin. Nikoh bo'lmagan, zaks bo'lmagan. 3 yil yashadim. Undan farzandim bo'ldi, lekin bolalar tan olmadi. Bolani endi men o'shanda blogerga men ana qildim, kitobi nimalar bilmasin deb men endi sizlarga mana ochiq-oydin gapiraman. U bolani men Toshmida tuqqanimda oboradigan joyim bo'lmaganligi sabab o'zim xohlamadim, lekin iloj qancha detdomga topshirib yuborishga majbur bo'ldim. Endi qaysi detdomganligini bilmadim, o'sha yerda Toshmida otkazni yozib berdim. Unda hali pasport olmagandim, yaqinda oldim pasportni. Xudo ko'rsatmasin, uni kvartiram kvartira yursam, ertaga xudo ko'rsatmasa o'lib netib qolsa undan battar azob yo'q edi. O'shaning uchun mayli yaxshi oilada tarbiya topgan bo'lsa ajab emas. Kuni-kun duodaman kunduzi-kun. Mayli shu bolam uchun. O'zim xohlamagandim, lekin haligacha ham bir yuragimda kentik bordi. Xudoga shukr, ikkalasi ham sog'lom o'g'il tug'ilgandi. Hech bo'lmasa ikkinchisini asrab qolganimda ham menga shuni o'zi katta baxt edi, lekin unisi ham peshanamga bitmadi. Qaysi dedomlarligini aytishmagan, buni mendan sir tutishgan. Мы ойладым. Задание я провалила. Ман заданияны кылмадым дейм, честно думала. Шу ишем эп болмадым. Съемка jarayoni tugagandan keyin ko'plari qanaqadir aybdorlik hissiyoti bilan oldimga kelib, men shartni bajara olmadim degan so'zlar ham bo'ldi-da, lekin men o'shanda ham aytdim. Nima bo'lganda ham bizlarga syomka jarayoni muhim emas. Muhimi seni ichingdagi kechinmalar. Sen nimani his qilding? Ko'rdingmi? Agar sen bir boshqalarni ishida o'zingni dardingni ko'rgan bo'lsang, u ham bizlarning katta yutug'imiz. Muhimi mana shu jarayondan sen to'g'ri xulosa chiqarganing. Eng muhimi sen o'ylayapsan, sen shundan shu narsaga yetib boryapsan. Chidaganlarim, sabr qilganlarim, sabr qilib nimaga erishganimni ko'z oldimga keldi-da, o'shanda yomon bo'lib ketdi. Juda og'ir botdi-da. Bizda sabr tushunchasi boshqacharoq-da. Bizda sabr tushunchasida azoblansa ham sabr qilish kerak, qiynalsa ham sabr qilish kerak degan tushunchamiz bor. Lekin aslida unaqa emas. Masalan, harakatni qil. Yaxshilikka harakatni qildi va sabr bilan kut. Buni mevasini olishini. Mana o'shnaqa sabr bo'lsa, u boshqa sabr. Lekin bizikilarda shunaqa tushuncha borki, mayli sabr qilaman, shu meni pechonamga yozilgani shu ekan degan so'zni eshitdim. Lekin bugun sabr haqida tushuntirib berganimda ularda boshqacha tushuncha bo'ldi va men ularga vazifa berdim. Bu vazifaga hoziroq kirishamiz dedi. Ko'ramiz. Yana bir bor assalomu alaykum qizlar. Assalomu alaykum. Hilton mehmonxonasini 21-qavatida sizlarni xush ko'rdik. Rahmat.
Чирол мехмахана экан, биринчи марта бордим. Эппа, вообще зор ko'rinarkan. Биринчи марта анака баландикка чиқишим. Вай, овқат йемаганга ҳам розимиз. Нонгонлардан келиб шу хилтларни кўриб келдик. Хадам расмларда кўравермаймиз-у. Атрофни гўзалligini қара, тутси деди-ю. Атрофни гўзалligini қараган, тутси нақадар чиройли я. Mana shu go'zallikdan bahramand bo'lib, seni sevaman hayot mavzusida rasm chizishingiz kerak bo'ladi. Aytib o'tishim joiz, bu rasmlar bayram arafasida ko'rgazmaga qo'yiladi. Mana shu oq qog'ozlarga o'zingizni baxtiyor onlaringizni qoldirishingiz kerak bo'ladi. Mavzu seni sevaman hayot. Yigirma birinchi etajdan ja haligi boshqacha bo'lar ekan shaharni kuzatib, atrofida rasmda chizib, xayol bilan toza havoda. Birinchi rangim yashil bo'ldi. Tog'larni chizdim, keyin quyosh, sariq, yashil o'tlar, gullar ochilib turgani. Birinchi navbatda o'zi xayolimda bor edi, suvda chizishim, boradigan joyim suv, daraxt. Daraxtda tipa qiz bitta o'zi suvga qarab kachelya uchib o'tiribdi. O'sha o'zimni hayotimni tipa tasvirladim-da. Qanaqa chizay ekan deb o'ylab qarasam, keyin barmoqlarim esimga tushdi. To'g'risi jazo rasm chizishni bilmayman. Shuning uchun barmoqlarimni bo'yab, отпечатка tushirdim. Ko'zimga yoqdi. Как yosh boladay rasm chizdim. Ilojim yo'qligidan esladim. Birinchi sinfda qanaqa rasmlarni chizganman. O'g'limni chizdim, o'zimni chizdim, keyin bitta inson bilan bitta kichkina qizchani chizdim. Lekin e'tibor bergan bo'lsa rasmga, men odam rasmini qo'ya olmadim. Daraxt uy qildim, lekin odam qo'ya olmadim. Kachelan ustiga bir dona atirgul qo'ydim. Chunki ishonaman farzandim bo'ladi. Мен Мирзаева Сочида Нематоловна, 1991 yil, 27 августа дүниеге келгенмін. Қазіргі күнде хамшыра болып ішлеймін. Ассаламу алейкум, келің. Отырың, чак қолыңыз ұстаз. Қазіргі күнде ішім хаятты мазмыны келеген. Чүнкі іш мені чалғытады. Мен көп өтміш білен ешеймін. Ұша өтміштің өтшісі жүді қоқлаймын. Майлы, Ферзат Бахов. 18 жасымда тұрмыш құрдым. Yaxshi ko'rishdik. Maylim ismi sir tutilsa, hozir oilasi bor. Sevib turmush qurdik. Hayotimiz nima deydi? Boshlanishi chiroyli edi, to farzandimiz tushmaguncha. Farzandim nobud bo'ldi. To'g'ri o'sha vaqtda sharoitim bo'lmagan, qo'limda ishim bo'lmagan. Endi ayol baribir qarmi organizm talab qiladigan narsa, men o'sha narsani oddiy shakarga, masalan, o'sha narsa menda bo'lgan, lekin o'sha narsani topib yeyishga menda sharoit bo'lmagan. Erim ishlamasdi, ishlasdi, chasni ishlasdi, faqat qaynatam ishlardi. Xo'jayinim ko'p ichib, keyin ichadigan bo'ldi. Mojaramiz ko'paya boshladi. Yangiliklar so'ray boshladi hamma. Birinchi turmushim bilan 4 yil yashadik. To'g'risi hech kimga aytmaganman nima sababdan. O'z aybimni o'zim bo'ynimga olib ketganman, farzandim yo'q uchun. Lekin bizda asli kelishmovchiligimiz xiyonat bo'lgan. Ko'p bora takrorlandi xiyonat. Men o'sha beg'ubor sevib yurgan insonimni men haqiqiy yuzini ko'rdim. Keyin ham aybni bo'ynimga oldim, chunki uni ham baxil bo'lishga haqqi bor. Agar daraxt meva bermasa, uni parvarish qilishadi. Agar ayol tug'masa, hech kim parvarish qilmaydi. Erimni bitta gapi bugun sen keraksiz o'tinsan. Xohla o'zingni o'ldir, xohla o'zingni oz. Sen farzandsizsan, sen kerakmasan, daraja hayotga kerak emassan dedi. Mojarasiz, hech narsasiz keldimni qaynimga chiroyli tushuntirdim. Men rozi majrashga dedim. Siz aytgandek bo'ladi dedim.
hamma baxtli bo'lishga haqqi bor dedim. O'g'lingiz baxtli bo'lsin. Onajon men ajrashaman dedim. Chunki men to'g'risi juda yaxshi ko'rardim. U hamma narsam edi meni. Visim birdan 36 kilo bo'lib qoldi. Qiynaldim. Keyin onam balki oila qursa yaxshi bo'lib ketar deb o'yladi. Oradan ko'p o'tmas 8 oy o'tgandan keyin ikkinchi turmushim meni ko'rib yaxshi ko'rgan ekan. Tog'amning o'g'li bilan jo'ra sinfdosh bo'lgan ekan. Men tog'amni mazasi qochgan vaqt 2 marta davlanasi o'lchab, o'shanda ular uyga kelgan vaqtda meni ko'rgan ekan. Keyin ko'rib yaxshi ko'rgan ekan. Uyga keldim, onam shuni so'rayapti, balkim baxting ikkinchi turmushingdadir, chetga olib ketaman, davolataman deyapti dedi. Men birinchi onangiz rozimi deb so'raganman. Yo'q, onam qarshi emas, onam hamma narsani biladi, onam rozi dedi. U keldi, 3 kunda bo'ldi nikohimiz. Daj nikohda mendan qayta-qayta 20 marta so'ragan. Chunki ko'nglim yo'q edi. Men rozi bo'ldim. Buni tushuntirib bera olmayman. Men hammasini tushuntirib aytganman. U bilan 7 yillik narsam bor, men 7 kun unuta olmayman. Men sizga ko'ngil bera olmayman. Qachondir sabr qilsangiz, inshaalloh yaxshi ko'rib keta olaman. Lekin faqat vaqt. Turmushga chiqdim. 7 kun biz shu yerda yashadik. 7 kundan keyin biz chet davlatga ketdik, Rossiyaga ketdik. Hayotim chiroyli edi. Bordim, Rossiyani ko'rdim. Bir oydan keyin men qaytib keldim, meni qaynonam kutib oldi. Ana shunda haqiqiy hayotim boshlandi. Qaynonam meni hech qachon qabul qilmaganini, otasiz qiz hech qachon yaxshi emasligini, sen o'g'limga musir bo'lasan, vaqt soati kelsa sen tug'maysan, sen tug'masaksan. Sen rangingda bilinib turibdi, senda hech qachon farzand bo'lmaydi. Hatto ota-onamdan ham kechib ko'rdim, ota-onam bilan ayirdi. Onam gohida ko'chada o'tib ketsa ham onamga chappa qarab o'tib ketaydim. Har gapda qaynonam non ushlab qasamich, onangga sen meni yomonladingmi, sen qasamich. To'g'risi bir marta o'zim o'ldirmoqchi bo'lganman. Chunki unday hayotdan men to'ygandim, juda ham to'ydim. Do'kon ustida yurganda yuraydim uydi. Menga masalan topshiriq beraydi. Keladi, ko'raydi. Masalan, oddiy changda ham sal qolib ketsa, gilamlar tayini ko'taradi, qaytadan deydi. Kuniga 42 soat suv toshaydim. To'kaydi, toshaydim, to'kaydi, toshaydim. Keyin qo'shnilarim oxirgi paytlar uyini oldidan motor ola berdi. Ko'rib, buni nima joni bor, buncha suvni qayga toshayapsizlar? Kelinlik vazifasi qiladi deydi. Nevaralarini men sababli kundoshim bermagani uchun u tug'masa ketsagina meni farzandim uyga boradi. Qaynonam nevaralarini sog'ingani uchun men uchun ko'ra olmayotgan ekan. Lekin men bunda aybdor emasdim. Men ular o'zlarini bizmadim. Eng yomon gapni bilasizmi? Yomon narsa ayol kishining yuziga ismi bilan emas, laqab bilan chaqirgani alim qilar. Tug'masak, tug'magan ayolni tug'masak deb chaqir ekan. Farzandim yo'q, shuning uchun berga kelaman, bolalarga qarayman. Gohida qo'lma chog'am o'ynayman. Bolalar bilan asosan berda yengil bo'laman. Men opamlar, hakimlar davolatib qaratdi. 2,5 yil degani natija bo'ldi. Lekin turmush o'rtog'im xohlamadi. Farzandni xohlamadi. Natija deganda nimani hozir nazarda? Farzand bo'lish natijasida o'zi men ona bo'lishim kerak edi. Menda hamma narsa yaxshi edi. Keyin u xohlamadi. Men tug'masak bo'lganing uchun o'ylanganman dedi. Baqirib yig'laganman. Unga shunchaki xotin kerak bo'ldi. Endi bola kerak emas edi, 12 ta qizi bor edi. Men uni oldida oddiy qo'g'irchoq edim. Xotin bormi, bor edi. U juda o'tkazib yubordi. Hatto yechinsam sigaret izlari bor. U har doim nima deydi? Azob berishni xohlardi. Ko'p urardi. Uyga qaytib borish o'zi men uchun uyat edi. Birinchi turmushi nima deydi, turmushida ham qaynonam tufayli ajrashgan ekan. Avvalgi beg'uborlik holatimga qaytgim keladi. Avval hech qachon yig'lamasdim. Mehr ulashardim, kuldira olardim, qo'shila olardim. Hozir hech kimga qo'shila olmayman.
Мені қоранғылық жүде яқады. Мен қоқылаймын, авалге қолатымге қайшымды. Жынынша расым мен кеп ойган бұсы келді. Тепадан пасыға қарап тұрғанымын чіздім. Оше тепаде 21-ші этажды, ең балан тепасыды тұрып, фонтан көрім тұрған жолын чіздім. Оғыша түшке қаракет қылдым, анча қолым чықып кетіпті расым чіледі. Девал қылдым де, короче, как бы хона, да, пустой хона, такой ремонт, йо, такой заброшенный, серых, ну, ханақадыр, мутный ранг, да, чуны болмедеген ранг, и это ишик. Очык ишек, ичиде дарахлар, гуллар. Жаз урчымады, вақт кәм етті, просто көпіра вақты бөгенді. Хайолымге келген арсан чыз бардым. Узық бейті қоғазды қораге бөймақ чейдім. Кейін ел, башқан арсан ой чыздым. Бұяғды гулле, нұқияш чықып тұрды. Тоқ, тоқ нөмін олдыда оқа еткен шаршара, дарахт, ой. Декен... Қыла олмадым, оқшат олмадым. Бойып ташадым шуа қаласыны. Бұджыр-бұджыр нәрсе чіздім. Дұмы үшін мә өзім ічімдегі қысиятты чіздім. Бұджыр-бұджыр. Келедегі мә қанақа тасы ұғыр қылышыма, мәнді бұджыр-бұджыр болып тұрады дей. Оқшылы бар. Чүнкі оқш мәні өмейдім. Мән чіз олмеймен деп өлегенім, лекі әрекет қылдым. Мәнді яқшы чізгенләйім болды. Hayotimiz qanaqa bo'lishi o'zimizga bog'liqda, hech kim uni bizga yaratib bermaydi-ku. Hamma o'zini hayotini o'zi tasvirlaydi. O'zim hayotim shunaqa ranglarda bo'lishini xohlaymanda. Behubor. Aniga rangli, qora ranglari yo'q bo'lishini xohlayman. Qora kraskadamda chiziqlar chizdim. Qora ranglari bo'lishiga qaramasdan, baribir hayotni sevaman. Nima uchun bu shartni men e'lon qildim? Sababi har xil mana shu holatlardan so'ng biroz hayotga rang kirsin degan maqsadda ularni shu yuqorilikka, chiroyli joyga olib bordik va o'sha yerda rang-barang bo'yoqlar bilan rasm chizishdi. Maryam opa, meni fikrimcha, menda bor ma'lumotlarga qaraganda siz mana shu rasmlarni ko'rib chiqqansiz va o'zingizni izohingizni bera olasiz. Albatta, hamma qizlarning rasmini ko'rib chiqdim. У процесті мен қатнашқаным ел, леке мен расымдан қамасыны көрдім. Келеджекті қайотыны қанаққа көреткенлігі қақыда расым чызыш керек бұғанды. Үй чызген, айлы чызген, құяш чызген, юл чызген. Лекен, юлы үй тарафы қарамай апты. Үйе, үймас. Қызлар айлан чызген. Тұрмыш ортағыны чызген, үй чызген. Лекен, тұрмыш ортағы башқа жайы қарап тұрыпты. Олар башқа жайға қарап тұрышыпты. Үйе ұймасты. Масалан, үйді үй қығандан ке пардасы болады, шынамлик болады, гүлі болады. А, оны үйді болмейді де? Чырдак. Кімді дұр, ешігеям ек чырдак. Хеч кімді керетші қоқламейді. Хайаты кедейміз мі, айла хақыды гапырша епті. Лекен, керетшіні қоқлашмейді хеч кімді. Япақ, үйіні ешіге ек. Ке, яна бітін арсы бар ке? Хамасты құяш бар. Лекен немагадыр, хеч кімні құяш толдырмаз. Хамасыны құяш ярымды. Қайырдадыр бір бүрчегде құяшы бар. О, немадан дал алады? Ла хайаты да ярығылы көрмейді. Сізлер үшін әтелген, кичек болса да сауға бар. Күтіп үрудім, рәсе қосам болдым. Машу қызлар бұлан барсам, қоуын чүріп қойады. Вай, ибі де башлады барыр. Олан ашқазаным білам, мен ашқазаным фарқы бар көр. Олан кеват ікітеден тарелкаға бар. Торқыл, қаранан, ақынан саваген. Бұлыч кәлін алар саваген. Бұтта тарелкада мивалар бұттасты пирошлилар. Толдырып-толдырып аваген. Ондан ташқар өзім тарелкасы кем савагенді. Басып кеваттылар да ке. Шпайтта камера тұп, вай дедім. Ман біля-білян мәсімен дедім. Вирус білян үрсес, оч қамейсіз. Мива, чева, шырылы, қамасы бұтта тарелкасы ава өзім. Қоқ!
раза тықты келеді. Хаман алты бітті-бітті тарелка болса, бізі столымыз той боп тұрыпты де, бару. Біз нон оламызды бақана қылып, шырылын хаммасына алды, йогуртланым келіп келді, сабыл қолды. Хақаттан дам алды, маза қылды, хамаге рахмат дейма. Біз арзимыз ба кен, шынша нәрсіне қуасыларды, реально так благодарна я. Бір қыл қызлар, еб-еб олайлар, башқа кемейміз деса, ма бұ башланы шалы көп келесен деп едім. Қыздарымыз үшін яна бітті шарт елан қылдық. Бұ шартты қыздарымыз кіршеді ва тош ойына қойылген. Бұ ойынаға қарап, өзлерге өзлері яқшылап, назар салып, кәмшіліклерін топшыға қарекет қылышты. Қайстыр манады, олар өзіні барыча қабыл қылыпты мү, йоқ мү? Шу нәрсені біз білмақшы едік. Нымадан сіз наразысыз, нымай яқмай әпті, нымай өзгертірген болардыңыз? Қадымы тік тұтамай қойғанмын. Көзімді? Лишен жүр. Көзім кішкене. Тоғырысы кәп, мән өзімі бәпші өк беймін. Сачымды, азғым мән дұстым. Көзімді өзгертірген болар. Бошқы инсан бұл, шоқырлерім дұл. Чыролі бұл, шоқырлерім. Хозыр қазылешіп кәпір дезім шу кәп? Бұл ұстан, сен өзім. Бұл өзім бұл үшін қоқырлердім. Ма бұл скулыларым үші өткір рақ бұл үшін қоқырлардым. Козым очканымда қалағым слишком түшіп кетеді. Да, ребры у меня широкие. Ребры, насчет ребры у меня там проблемы здесь. Озы шалерді. Сочымды рәңгіні ғазғатыршын нәтім бір болды. Да, озы шым керек. Ен қалағым емсәл алдырш керек. Юмық козға оқшап қалады дейш. Сәбабын айтайымы? Мана шы кіпірігілеріңізді, ечкәріңізді, козларыңызге нәді рәвшан көрінеді. Сочым ұзыр ақылардым. И озыны озыш. Яна қайырге оз мұқшысыз? Мәні мәмітләнім. Хамбаз жайданы? Хамбаз жайданы. Бұйым осы ұзым бұлшыны қоқыларды. Ташқы көрінішімді өзгәртіріш қоқыламай ма? Шеш нәрсен өзгәртірмесін, шында табиым, әмінші. Оларды мән көп нәрсен өзгәртірген болардым. Тәсәуір қылың, қазірге бар сашыңгіз қан, сізді йоқ. Күлеткәлерді дүния тар көрінедіген көзләрі йоқ. Сіз әйткенде яғы йоқ, көп құрық сүйек, сачыңгіз йоқ, минус 7 болген көзіңгіз қам йоқ, көрмейді. Мана мені хақиқи бойым. Сіз білен бапара бар. Декен бұ, мен үшін кәмчілік емес. Айтайлик, бұ сашларыңгіз қам йоқ. Қорқып кеттім, чесно. Қалай бойыңгіз йоқ яптым? Кечкені Кристина. Я йоқмапт. Йоқ бойын белді. Енді өзіңізге яқы епсіз мі? Тоғыры талы оны қылдыңгіз мі? Яке хасырге көрінішіңіз яқшы мекен? Енісіне айым. Енді өзіңізіне яқшы қыз қылы епсіз мі? Яқ. Айталик хасыр бар қаматыңгіз қам, йоқ болып кетті. Чыралі болар бекен? Йоқ, бұл қоқымчылы. Тасауыр қылын йоқ боларыны қаммас. Өзгәртірдіңгіз. Умуман өзгәрді. Хош, енді өзіңгізіні қандай сіз хис етіпсіз? Енді умуман көзләріңіз, нәпақат қауғыларыңіз ашылады, ол ашылмайды. Мәне қазір кечкі енегіне башынәлі байабзалды тұрыпсіз, шында ем бойыңіз бір чырғайлы. Яна да юқары болышыны қақыласаңыз, яна да юқары. Башына кейін қамасы яқшы болады. Мұхымы сіз өзіңізіні барыңызша севің, барыңызша яқшы көрің. Менімше вақты келді. Өзіңізіні барлығыңызша қабыл қылып, севішіні башылай. Өзіңізіні яқшы көрмесеңіз, сізді хеч кім яқшы көрмейді. Демәк, нема қылыш керек екен? Құтады шүкір. Ең мұхымы, шүкір аналик тұйғылса сізді тәрк етмесін. Шыққанымдан кен, құрлығым келді. Құтады шүкір, бітті көзім көрады көр. Қамдасығы шүкір қылыш керек, барымыздан, кімдадыр шүйем жоқ, да? Бар бір бойым ұзым ұрышына қоқылайма. Пас бұғаннан көрі. Қандау болсам, шында қабыл қылышына қоқылаймын, да? Ұзымы қандау болып, шында қабыл қылышына қоқылаймын, ұзымы шында қабыл қылама. Немат ойлайсыз, бұл шартымыз эффект берді ме, яки йоқ ме?
Мен эшитип бу шартны курсан болдым. Чүнки инсан бар нәрсәсенә кадерге жетмейди. Юк булганда нолыйды. Ошон үчүн хадисте хам айтылган: "Шүкүр кылсаң, шүкрең зыяда болады. Ношүкүр булсаң, ошо ношүкүрчүлүгүң зыяда болады." Энди мисалан кызлар кимдир у ярым хуник, мисалан бу ярым хуник деп гапырышканда, лекин бир нәрсәне улар инобатка алмаган бар экенки, кемчилигини көрүптү. Юк булганда. Юк булганда чи? Диярлык көп аяллар өзүнүн вазны менен авара. Диеталар, мисалан, юк, улар кылыш керек эмес деген эмес. Спорт менен шугулланыш керек, туура оокатланыш бар. Лекин хадыбам кемчилигибизге караганыбыз бу ношкурлук ко. Демек, ношкурлугубуз эмне болот? Ошо вазын күндөн күнгө яна эле көбөйүп барат. Өзүгө болгон баасынын кемайышы, пасайышы жана өзүн кабыл кылмаслыгы эм айнан кем мактоо эшиткени. Азырда мына ушул кыздарыбызга эм сен шунакаңы гүзөлсөн деп мактасак эм ишенмейт. Мына ушул жерде ата-аналарга эм бир илтимос кылмакчыманки, балдарыңызды кичкенелигинен мактаң. Ар дайым сен жакшысан, гүзөлсөн деп мактоо, алкыш алыш болсун кичкенелигинен шу нерсеге орган са ошонда өзүнө хафа кылышка эм рухсат коймойт. Ва өзүгө болгон баасы шунчалык баланд болот ки, у hayotта өзүнөн өзү коноккан болот. Ассалому алейкум, кызлар. Ассалому алейкум. Сланы көрүп турганымдан, таанышканымдан, ар бир тейлени көрүп аткандан хурсанмын. Хамамызга настроениябызга көтөрөмүз. Бу чырай хакыда болот, өзүбүзгө караш хакыда болот. А как вас зовут? Зухра. Мен Зухра Аллабергенова. Зумску мектебинин директорумун. 13 жылдан бери визажистлик сахасында иштеп келемин. 13 жылдан бери иштейман деп жашыңыз нечеде? 30. 31 толамын, бир айдан кийин. Рахмат. Жүдө веселый кыз экен Зохрапта. Лекин жүдө буяне деген нерсеси көп экен. Косметикаларын көрүп көздөрүм күнөп келди. Санап-санап каерге неме сурчтум эч түшүнбөй калдым. Насып өргөнмөкчүмүн. Продукт алдыңарбы? Обязательно отпечаток ташап кетиңер. Немеге? Чүнки билмейсиңер канака вазият. Жүз эле яглуугураак болот деген болсо, тональный сүрсөңөр сурашышымышка үлгүрмөгөн болсо, агарда жүз алдыңарбы, битти койдуңарбы, сухой продукция болот деген болсо, шундай пятнаны коесуңар. Акеге уни растушевать кыла алмайсың. Гаши эле келеди. Азыр жашаткан кыздарымдан 100% өзүмгө жооп беремин. Жүз жакшы боянамын. Мында алып чизмейбиз. Сразу тушевка менен кирейли. Иш таза болот биринчиден. Карайлы. Потом направление уже лев тарапка карап кетип алабыз. Кейинки кеп тушевать кыламыз да мягкости откызып алабыз. Көрүп атасыңарбы? Эч качан жүздө чөткү линия калышы керек эмес. Канчалык чөткү калдырып алсаңар, бул нерсе грубый көрүнөт. Остатками продукта нижняя челюсть кетебиз. Нижняя челюсттан секин уже соя менен жүзгө чыгабыз. То есть бизде жүзүбүздө мындай чызык болуп калышы керек эмес. Мындай чызык грубость берет. Шабытлыгы аламан дилейби? Агар мен ушу ошо катарга кошулуп калсам, факат курсант болардым. Она молодец, умница. Зор кузатып аттыла, молодец. Кистиле, битте боло деген болса, мысал үчүн мындыр мен аям сурыш мүмкүн, скульптурам кылыш мүмкүн. Азгине мына гыжымласак, мына болот, веер чыгып келет. Кейин хайлайтерибизди алып, жүзүбүзгө свежесть беребиз. Самая яркая точканы тапабыз. Энди мына карайлы юмшалыгын. Мына. Жүзүгө, ёге, бёге кырың. Мана карайлы. Свежесть. Видите, сразу. Алдын тур карап жүрөрдүм өзүмгө. Чыройлуу болуп, кошларымды боярдым. Тадам, тадам, тадам. Кани. Карыйбыз. Уларым жокмой коюп, хамасы ташып алганма. 300 миң парфюмерияны оризордон алганман да. Хамасын таркатып алганман. Маза көп уяныш. Кани, коюп атканда туура коёбуз. Мана. Сен эмелерди сурыш керек деди ойлой эгер мен түшүнбөй калып инглизче гаплашкандай болдум. Мен түшүнбөй мүмкүн нерсеге. Юу деп аттым. Бура, давай. Мен тургандай юу демегенсан ку? Юу демегенсан. Юу демегенин сабабы мана катты болгон эле үчүн. Мен өзүм. Вай, ассаламу. Курсан болдуң ку?
to'g'risiga borib shunaqa tang bam bam qilib urgim keldi-da, sirg'ishlab turdim o'zimni. Qaranglar, bu yerda sal utrirovatsa qilib ketgan. Sezvasizlar? Bo'yanadigan narsalarim yo'qligi uchun o'zimdan o'zim xafa bo'ldim. Keyin qizlar ustimdan kuladi degan narsa ham miyamda xayolimdan o'tdi. Odamlar meni shundoqligimcha bo'yanmasdan, oddiyligimcha qabul qilishini xohlagan bo'lardim. Oddiyligimcha yaxshi ko'rib, oddiyligimcha hurmat qilish. Yaxshi bo'ldi. Voy. Sizlarga ham rahmat, qizlar. Shunchalik eshitganingizga rahmat. Agar motivatsiya ozgina bo'lsa ham bera olgan bo'lsam, men xursandman. Спасибо. Biz charchagandik kun bo'yi. Lekin u yoqqa tushganimizda rostdan charchoqlarimiz chiqib ketdi. Chunki qiz bola uchun kerakli narsa edi u. Alaykum assalom bahorning go'zal chechaklari. Ustingizdagi libos o'zingizga juda ham yarashibdi. Rahmat. Yaqinlashayotgan bayram sizlarga muborak bo'lsin. Rahmat sizga. Hamma qizlar o'tirib turangi oppoqdi. Biz sizlar bilan Hilton mehmonxonasining yuqori qavatida baxt mavzusida rasm chizgandik. Nima deb o'ylaysiz sizni? Mana shu rasmlaringiz qayerda? Meniki muzeyda turgandir o'sha. Baxt qayerdan boshlanadi? Baxt uyda. Juda ham to'g'ri javob. Demak, sizni chizgan rasmlaringiz sizni uyingizda. Shunday bo'lishiga qaramasdan, siz uchun bizning syurprizimiz bor. Marhamat, e'tiboringizni ekranga qarating. Salom qizim. Qalaysan, sog'liging yaxshimi? Atrofingdagi qizlarim hammaligi yaxshimi, sog'lari yaxshimi? Biz seni rosa sog'indik. Siz sog'indik, mana o'g'ling ham sog'indi. Lekin o'g'lingda ko'ning xotirjam bo'lsa, kulishoqlarga boryapti. Biz birinchi ilk qadamda biz boshladik. Assalomu alaykum, onajon. Men sizni sog'inib ketdim. Kelsangiz shunaqa zo'r uylar olamizda yashaymiz, mashinalar. Shunda siz terrasa ko'ryapman. Siz bilan uy olib, hammamiz aylanamiz ekan. Hammamiz birga yashaylik. Tezroq kelin onajon. Chizgan suratingga qo'limga ushlab o'tirib, seni shunchalik kuchli, shunchalik orzularing ko'pligidan iloyim niyatingga yetkin. Ilohim qurbatlardan xoli bo'l, mana shu qushlardek parvoz qilib kelajakda baxtli bo'lib yashagin. Xudo xolasi, mana shunday uylar hammamizga bolam birgalikda yashash nasib qilsin. Xudoyo, Xudoda karim, mana shu boshlagan xayrli ishlaringda senga metindek iroda tilayman, sabr tilayman. Yaxshilik qilayotgan insonlarning martabalari bundan-da ziyod bo'lsin, Xudo xolasi. Hamma mana shu yerda kuchli, matonatli bo'laman deb, yaxshi hayotga qadam qo'yaman deb kelgan, baxtli yashaymadigan qizlarimiz hammasi niyatlariga yetsin. Boshlagan xayrli ishlaring Allohim o'z panohida aslasin. Xudoyimda karim. Rahmat. Men sizni yaxshi ko'raman. Onamni ham ko'p xafa qildim. Salom Xurshida, yaxshimisan? Sog'ligingiz yaxshimi? Qizingdan xavotirmi? Hammasi yaxshi. Seni sog'inib yuribdi. Shu faqat qizimni ko'rsatishmabdi-da. Qizimni sog'inmayapti. Xeyya salomdir. Salom. Shalik ko'p kelin. Ko'p kelin, tezroq kelgandi. Sog'indingmi? Bo'ldi. Seni sog'indik, ayam dadam seni so'rayapti. Telefonda gaplashmasak ham har kuni seni ko'rib, tomosha qilib o'tiramiz. Umma ajralmaganman u qizdan-da. Hozir agar meni videom ko'rganda shu qiz gapirardi, hozir ko'p sog'indim dedi.
Майдахон, агар есіңізді болса, біз сізден бірінші маратыбы көрішкенімізді, сіз болайыңызды ташылап, қайыр кәдір кетмақ жейдіңіз. Кетмақ жейдім. Қозырам. Құдалай оларкенсіз мі? Йоқ, кетмақ жейдім. Құмейді. Йоқ, кетмай. Қозырам жейді. Қамасын яшы болады. Дұр, қозырым. Ұпаланы көрсам батты, мұл көп кетім. Есізді бізі кәпілешкенімізді әм көп нәрсаны айтпайын ма? Өші ринге қанақтып чыққаным білмейм ауызым. Өші жүді әм бір нафрат білән чықтымды. Шының үшін болаға фақат бақтияр күлләріні, яқшы онларыны сауғы қылышке харакет қылайлик. Қызды яқшымсан? Ойаларын яқшы қолып қалды мұ? Орым яқты мұ? Езің ярым болып кейін үйдайым. Сағым кеттім, ұшан үшін еғіла бардым. Дәйім, бұяққа кегенден кен ұланы яне әм қадырлашы башладым дей. Сәкеде, яқшымсан қызым, сағлықларың яқшы мұ? Бұған намазымда дұға қыламын кен, мәйлі өзіге бермесен кен, өзге таманнан берсен кен, боламға парызан берген шы бақты бұсын шы қызым деймін болам. Еғлағым кеді, шыларыны кімнен кәм шы қызлар, еш кімнен кәм емес. Декен тағдыр болам бұл. Сен көрек менің болам ең түп папа боласын. Маны болалардың байатыққан дей. Оларым өзгәрі байатқа қайты бақты бұрышыны қақылыңын қызым. Сені жүтейім яқшы көрімін. Ола жаным, жәннатым мен, фариштам мен. Хеч қачан, хеч кімні үйқлігіні білдірмады. Хам отам, хам онам болды. Мен түфайлы көп қапа болды. Оны жаным етімі, фақат мені кетчерсін. Башқа хеч қачан фарзандым үйқ деп налып үйқламаймын. Бақтым едойым күліп үйірсін. Лекінші дейін сағындым. Байрамын әрімден кеваткен байларымын, яқшы үйірген, өзіңі құтыат қыген. Оғылым көтті өп кеткенге оқшап қолдым. Оғызларын ашы, вапшым, гәпір алмадым. Еғыдан тұқтытам, құрсанчылығымдан. Онамдан расы яшы көрім, оғылым ма, адам ма. Сен хит жән оғызлатып қоймаймыз. Сен бақты болшыны ойлаймыз. Сен үчәліңінен табірікілі олмадым, тұғынген күніңінен. Кеч бұсен табірікілімен, үлөйім үмірің ұзау болсын. Оттауына фақат боласын, яқшы күнлеріні көршін қақылайды. Бұлғанынды ойоғлары кетсіп, кечіріп зорадыды. Оланы вақтыды түшінмадым, қатоларымы көрмадым. Арысым едіге одым, әріді бұланы көбіран жеткен ма? Diyora, rasmini gördüm de, cüde çıralı rasmi çizgene kalsa. Ben onunla ramka kalıp, şimdi uzumuzu, hanamızı ilip koymak için. O adam yok, o bu yok deyip oylamak. Bana ben varman, ben senin için bütün dünyanın üstün üstün koyarım. Ben seni yakışık koyarım. Erken mekırlarını... Muhabbatını kabul kılalmay, o şey kemçiliklerinin yüzüge sol gelmge afsustama. Ben şu vakit geçe, maşutta oylaşke ko vaktim buldu. Başına kursanma, içlerim tuğulup ketu at, hemeni yakış korup ketu olma. Дорогая доченька, я очень скучаю по тебе. Мы тебя очень любим. Хочу, чтобы ты была счастлива. И надеюсь, ты пойдешь по правильной дороге. Я тебя очень люблю, и папа тоже очень тебя любит. Афсуски, бу бизни охирги видео кетма-кетлигимиз эди. Биз Бухоро билан уланишга ҳаракат қилдик, лекин уйдагиларингиз Telegram, Instagram, ovozli SMS-larni unchalik yaxshi tushunmaganlari uchun sizga biz orqali qaynoq salomlarini jo'natishdi. Bilingki, ular sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Men hamma narsani to'g'ri tushunishga harakat qilaman, lekin bilmadim o'zimga nimadir bo'ldi, juda ham qiynalib ketdim-da o'sha payt. O'zim uyalib ketdim, bilmadim nimaga bunday bo'lib ketdi o'zimga. Chunki kutgandim-da menam uydagilardan. Mavzu sezgandim, no. Lekin oyim ko'rsatmasa-na apam yoki dugonam. Hatto efirga chiqib, yoki Telegramdan yoki tashavor solib olardi.
просто өзім елгіз құлып мәмі. Ойыз дау өтеміз. Ассаму алейкум, ойы. Мән көріпсіз яқшы мән. Хаммасы яқшы мән да. Ешқанның қиыншылығы жоқ. Фақат сіз соқ саламат жүрейін. Келе өткен байрамыз бұлан 8-ші март. Ешқашан жыламаймын. Біламын, сіз мән үшін яшапсыз. Мән сіз үшін яшапмын. Яқшы бола, фақат сіз еғламай, құрсан бұл бүйрей. Мана қап отыр оме, мана ма яқшы, мана қама яқшы қарыш оптыма. Мана кәмчілік үйік бұйырды. Рахмат, шу қодымлары біза бұлан олып бұры өткен жарайыңыла ұшыла үшін. Көттекон рахмат. Кәмәлі қон, сізді яқыларыңызды олдыға ұчығы борышке қам жүрат етмедік. Çünki birinci video təsmanı alış ki, borgənimizdə qanday qılı bizni qızatıb qoyuşkəndi yaxşı biləsiz. Ləkin bilin ki... Tişnərsə kütməyəm, mən yaqınlarımdan, cigərlərimdən uləməngə mexir olməgəni üçün mənəm ulədə, mexirim yox. Kəmala xan, sizni fəqat kini bir günə tanışıngiz bar eməz. Əgər səni opa singillərin, qarındaşlərin barmıdsa, bar din. 14 dedin. Kamida, kamida 14 ta. Mana shu yerda o'tirgan qizlar. Va men. Ham onam kelsa ham akam ham aka. Hamma rad etsa ham men rad etmayman. Bilingki, sizni opangiz bor, hammangizni. Bugun o'zingiz. Yig'lamayman deb va'da bergandim. Bunday holatlar. Lekin juda ham ta'sirli. Мен хам тасырландым. Лекин бүгін байран. Шында екен келін кәфиятны чүрмейміз. Шақыладан ілтімас қылген болардым. Хар бір қызымызге олар үшін аталген гүлләріні берсәк, тақдим етсәк. Бүгінлер сізге гүлләрдік ашылып жүрейлер. Бахар нафас келіп тұрсын. Қалбіңізді дайыма бахар болсын. Çünki bahar bu yaşarış, yəngiləniş fəsli deyişədi. Şun deyikən, biz hazır toğrı manada perizagruzqada durubmız. Yəni, yəngilənişdə. Şun deyikən, birinci vatda gülavamı. Boşlanış yomuruyumuz. Öz qolları bilən gülav tutqazdılar. Şun deyə xursam bop gettim. İndi armanım yox hayatdan. Ondan keyin, yəni də köpraq güllər. Alışıngızını tələkdaşımız, çünki sizin hər biriniz arzisiz. Qarayın, libaslarınız gəxəm maz. Və bilin ki, Zirabçətəli layiqəsinin komandası, katta ailəsi sizini rasta kəmisəgə yaxşı qorədi. Efir üçün eməz, bəlkə bu gəplərim kesib təşlənər. Bilin ki, xəqiqətdən, sıtqıdildən rasta kəmisəgə çin manada yaxşı qorəmiz. Kerilər, bayramilər bilən, min sizlərini yaxşı qoramın. Bizəl yaxşı qoramız. Barilər gə şükür. Xamma ilərin uyuləyən bəlkə niyyətlərilə əmər gəlaşsın. Kəmələ, kerim. Bilən, mən xazır, cüdəyəm qiyin bol yapsız gə. Bir nəsələr sonra yapsız, ləkin birməyiniz. Xamma sələni yaxşı qoradı, xamma sələ üçün can kuydur yaptı. Torsun ayta, mən qanca-qanca qızlarımız gə soğukçilər çıxı yaptı. Bir var ama yaxşı odan çıksın. Birinci başımda bir var. Ben rastan etim ama baktıyor, direktim gibi lasım kanca odam yazıştı. İmini kızlarımızı cüle çıfatı resmini. Yuguruş gerek. Kesin bir yapma, kesin. Kopçiliğimizin daha oturamız, sizlere bitti bitti ot kızlarımız kastingden. Maftunu bu labızan yüristimiz. Timur. Timur Mahmudovic. Timur Mahmudovic. Timur aka, siz məsələyiz bu üçə hazır işi qorub çıxmaqçıla. Uşəngə, xər qəndə yürist, xər qəndə advokat, kim biləndir gəpləşdən, işini başlayışdan aldın, gəpləşədi, doğru mu? Uşəngə, xəmməsini bu arıçə açıq aydın gəpər versiyiz.
o'shanga siz chaqirtirdik. O'zi hozir bitta qiz hozir qo'rqitdi, ering ichkarida. Yo'q, yo'q, qo'rqmang. deb turibdi. O'shanga hozir qaltirib ketdim, to'g'ri. Yo'q, siz qo'rqmang eringizdan. Bo'lmasa Va alaykum assalom. Keling, bu yoqqa o'tiring. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Emasiz Maftunani turmush o'rtog'i, sobiq turmush o'rtog'isiz. Ani paytda siz alohida ayro yashaysiz va qonuniy ham ajrashgansiz, to'g'rimi? Qonuniy ajrashmaganman. Qonuniy ajrashmagansiz? Bizda qonunni yaxshi biladigan, tushunadigan yurist bor. Shunday ekan, siz tomonni ham, u tomonni ham eshita biladi. Marhamat, gapirishingiz mumkin. Siz bilan o'z bilan gaplashmoqchiman. Marhamat, gaplashing. Ikkalamizmi? Ikkalamiz. Sabab? Shuni xohlayapman. Xohlamas, lekin maktabimiz direktori bo'lgan vaziyatda bilishlari kerak. Hozir direktorni o'zi bilan gaplashmoqchiman. Xohlasangiz, bular chiqib. Xohlasangiz, ular gaplashish xohlayman. Yo'q, yurist bilan direktor bilan gaplashaman. Yuzma-yuz gaplashgani keldim. Bir kishi bilan gaplashib olaylik. Endi ulug' bey, bizda o'zimiz ham maktabimizdan loyihamizdan qonun qoidasi kerak. O'shaning uchun iltimos, bizani rasmiy vakillarimiz bilan umumiy gaplashishingizni xohlaymiz. Shuni inobatga oling. Xo'p, yurist bilan direktor ikkalaringiz bilan gaplashib olaylik. Bo'ldi, bo'lmasa ham qizimizni iltimos qilamiz, chiqib turadilar. Yaqinroq o'tirishingiz mumkin agar qulay bo'lsa. Siz bilasiz, bar televiziyaga keldingiz. Har bir bo'lgan narsa yozib olinadi. Bilaman, xabarim bor, hamma narsa. Rahmat, eslatganingiz uchun. Sizning nomingiz qanday? Familiyangiz nima? Tanishganimizdan xursandmiz.